bismillahi rohmanir rohim xulfay roshdinlar siyratidan imom vafo kitobining sharhida davom etyapmiz bugun o'n oltinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda ali roziyallohu anhu bilan moviy roziyallohu anhu o'rtasida bo'lgan jang ceng, siffin jangi haqidagi mavzuni boshladik shu jangdan avval ikkalalar o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tayotgandi elchilarni jo'natganlarida elchilardan biri shabas ibn ribiy degan odam muir roziyallohu anhuga qo'pollik qildi yani, ali roziyallohu anhu tomonidan borgan elchi edi bu odam u kishini niyatlariga aralashib sizni maqsadingiz xalifalik deb u kishiga tuhmatlar qildi shundan keyin muoiy roziyallohu anhu jahllari chiqib biz bilan sizlar o'rtalaringda qilich dedilar ya'ni urush qilamiz deb qaror qabul qildilar aytadilarki mana shundan bilinadiki elchilar ya'ni amirlar o'rtasidagi elchilar qay darajada ularni islohga va fasodga o'rni bor moviy roziyallohu anhu to'g'ri aytdilar shabas ibn haqiqatdan ham bir arobiy qo'pol odam edi chunki u odam ali roziyallohu anhuga qarshi chiqqan havorijlarni birinchisi bo'ldi keyinchalik havorij bo'lib ketdida u shuning uchun ham biz doim aytamizku siz tabiatinizga qarang islomga kirganda tabiatiz qanaqa bo'lsa o'shanga qarab bir mubtadiy firqaga sizni tortishga harakat qiladi shayton qo'polroq bir nimaroq e, odam bo'lsangiz qattiqqo'lroq odam sizni havorij qilishga harakat qiladi yumshoqroq odam bo'lsangiz sizni murjiy qilishga harakat qiladi mana hozir mana bu odam ham shabasindiri o'zi qo'polroq odam edi haorijlarni kattalaridan bo'lib chiqqan keyinchalik shunday qilib bu elchilar qaytdilar ali roziyallohu anhuni oldiga bo'lib o'tgan voqealarni xabar qildilar urush undan boshqa chora qolmagandi moviy roziyallohu anhu amakisining o'g'li usmon afon qotillarini talab qilardi bu kishi haqiqatdan buni talab qilishga eng avvalo inson edilar qotilni ya'ni talab qilishga ortidan qolgan maqtulni valiylarini haqqi borda ya'ni chunki u kishi usmon roziyallohu anhu ning valisi ya'ni amaksining o'g'li bo'ladi qarindoshi degani va Allohning hududlari esa kechiktirilmaydi har qanday sababga ko'ra Ya'ni shuni shuni davo qilardilar i va ali roziyallohu anhu bo'lsa u kishini toatlariga ki qaytarishni istardilar jamoatga qaytarishni istardilar qasosga keyin qaraymiz deganlar va shu bilan birga e yana ikkallari ham hammalari ogoh bo'lardilar shom e, ahli va iroq ahli jamoati ham halokatdan va bir birlarini qirib yuborishdan islom zoyi bo'lishdan dushmanlar islomga tama qilib qolishdan ogoh turardilar ya'ni ikkallari urushgan bo'lsalar ham doim endi o'sha kofirlar o'rtaga aralashishiga yo'l qo'ymaganlar shu nazarda tutilyapti hozir hatto shu orada movir roziyallohu anhu shomdanku endi mana rum imperatorlari xiroqilni o'g'li u kishiga taklif bergan deyilgan mooir roziyallohu men eshitdim madinada yangi xalifaga sen qarshi emishsan kelgin ikkalamiz birlashaylik men senga yordam berib tormor qilib tashlayman yangi xalifani seni xalifa qilamiz degan qarang musulmonni o'rtasidagi janjalga birdan kofir burnini suqadi musulmon musulmonga qarshi urushish uchun ya'ni ali roziyallohu anhu shunda uni rad javobini berib haydab yuborganlar elchilarini ya'ni rumliklarni elchilarini va keyin ular rumliklar o'zlari shu uh, ixtilofdan foydalanib musulmonlarga hujum qilmoqchi bo'lgan misrni qaytarib olmoqchi bo'lgan shom yerlarini qaytarib olmoqchi bo'lgan chunki qarovsiz yotibdida hozir xalifa bitta aniq xalifa yo'q tortishilib yotilibdi olloh lekin o'zi himoya qilib qo'ygan hiroqilni o'g'li misr shom diyorlariga hujum qilib kelayotgan joyda kemalarda istanbuldan hujum qilganda ya'ni olloh bir to'fon jo'natib hammalarini g'arq qilgan rumliklarni juda katta askarlariga talofot yetib oxiri o'zi o'sha şey, hiroqilni o'g'li imperator bir kemada bir lotkaga o'xshagan narsada quruqlikka yetib olgan odamlar uni uyga olib kirib odamlarni o'zi uni i rumliklarni o'zi o'ldirib qo'yishgan hiroqilni o'g'lini imperatorni sen bizni shuncha bola chaqalarni jo'rnamiy qilding dengizga olib chiqib deb odamlarni o'zi o'ldirgan qildi o'g'lini xullas maqsadlari ikki tomonda ham ya'ni ali roziyallohu anhuni ham moi roziyallohu anhuni ham maqsadlari din bo'lgani uchun alloh bu yerda o'sha kofirlarni o'zi daf qilib turgan mana garchi ikkalari bir biri -bir bilan ixtilof qilayotgan bo'lsalarida shunda ali roziyallohu anhu fasorasharof ali roziyallohu anhu bir sharaflik odamlarga buyurardilar u chiqardi bir jamoat ashoblari bilan movir roziyallohu anhu ham xuddi shunday bir sharaflik odamlarni chiqarardilar ya'ni xullas muzokaralar tinimsiz davom etgan oylab s sifin mintaqasida oylab muzokaralar davom etgan shunday davom etaverdi hatto oxiri o'ttiz yettinchi hijriy yilning muharram oyi kirib qoldi muharram oyi urush harom qilingan oy urushib bo'lmaydi shu uchun endi urushmaslikka kelishishdi işte, keyin muharram oy kirgani uchun ali va moviy roziyallohu anhular sulh qilishdi bir oy Endi yani, muharram o'tsin deyishganda endi shu bir oyda ichida ki kelishib ketarmiz deb ikkallari ham umid qildilar va tinimsiz ikki tomon o'rtasida elchilar borib keldi ali roziyallohu anhu adi ibn xotim yazid ibn al-Arhabi, shabas ibn ribiy yana o'sha mana shabas ziyod ibn hafsalarni jo'natdilar birinchi bo'lib adi gapirdi ya'ni mavroz oldiga borib allohga hamdu sanolar aytdi ammo bad dedi biz sizni oldingizga sizni olloh u bilan ummatni kalimasini jamlaydigan ishga chaqirgani keldik dedilar ya'ni ittifoqqa sizni chaqirgani keldik deyaptilar qonlarni asrash uchun keldik o'rtani isloh qilish uchun keldik va amakingizning o'g'li amakini o'g'lidan maqsad bu yerda roz anhu ummatning eng yaxshisi ku bilasiz shuni degan va eng birinchi musulmon bo'lganlardan islomni eng go'zallardan va odamlar u kishiga jamlandi yani iroqliklar basraliklar kufaliklar jamlandi ali roziyalu va faqat sizlar qoldinglar degan va siz bilan bo'lganlar qoldi ya'ni shomliklargina qoldi rostdanda hamma jamlandi shomliklardan boshqa shuning uchun ham ogoh bo'ling ey moya sizga va ashoblaringizga jamal kunidagi voqealar yetib qolmasin yana degan ya'ni mana basrada tuya voqeasida basraliklar tor mor bo'lib ketdiyu shunga shamaa qilyaptilarda siz ham ana shunday tor mor bo'lib ketasiz urushmayg bzga deyapti chunki rostdan ham ali roziyallohu anhu tomonida qo'shin ko'p bo'lgan moi rozylanhu tomonda oz bo'lgan ali roziyallohu anhu tomonida yuz mingdan oshiq qo'shin bo'lgan deyilgan yuz ming z anhu tomonda bo'lsa qirq mingga yetmagan deyishgan demak shuning uchun ham tahdid qilyaptilarda hozir o'sha jamal kunidagi voqealar boshingizga tushmasin degan shunda mubroziallohu anhu aytdilarki sen tahdid qilgani kelibsan shekilli dedilar sen sulhga kelmaganmisan sen deganlar endi rostdan bu haligi o'rta isloh bo'layotganda bunaqangi haligi piching gaplar yaramaydida har qanday kishini nafsonatiga tegadi bu piching gaplar sulhni istalinyaptimi bir og'iz odam o'pkasini bosib turishi kerak shuning uchun hattoki mana er xotin o'rtasidagi sulhda olloh taolo oyatda aytadiki nafslarda qizg'anchiqlik berilgan ya'ni hamma nafs o'zinikini o'tkazaman deydi buni aytganini sababi shuki agar shunday qilinaversa sulh bo'lmaydi hech qachon er xotin o'rtasida ham jamoatlar o'rtasida ham hamma o'zinikini qildiraman deyaversa aytganini bilan sulh bo'lmaydi sulh qanday bo'ladi desa kimdir voz kechadi haqqidan hoziroq ana shunda sulh bo'ladi shuning uchun ham ikkita odam man siz bir oshnangiz yoki bir er xotin bir yarashgani boryapsizlarmi ikkalanglar ham o'zinglarga shunday qonun qo'yib olinglarki agar shu yerda hozir ba'zi huquqimdan voz kechishim kerak bo'lsa kechaman degan odamlar hozir sulhga keladi ikkalasini ham niyatida yuz foiz o'zini haqqini olib chiqish sherigini bo'lsa mot qilib chiqish bunaqa qilib sulh bo'ladimi ikkalasi ham shunaqa niyatda o'tirgan bo'ladi ikkalasi ham bilganidan qolmaydi ikkalasi ham gapga kirmaydi ha yana aytib qo'yishadiki sulhga keldik deydi qanaqa sulh bo'ladi ki u shuning uchun borayotgandan o'zi ka sulhga odam sulh ana yani shunga rozi bo'lib borishi kerakki nimadir huquqlarimdan voz kechaman shu kelishuv bo'lsa bo'ldi yani deb ana shunda olloh tavfiq beradi degan islohni istashsa olloh o'rtalariga muvaffaq qiladi tavfiq beradi degani xullas aytyaptilarki muoan sen tahdid qilgani keldingmi sen sulhga kelmaganmisan sen deyaptilar hayhot ey adiy degan ya'ni bunaqangi qilib meni tahdid qilolmaysan men allohga qasamki jangni bolasiman men degan ya'ni men unaqangi pupsalaringdan qo'rqmayman demoqchilarda menga quruq bo'chkani taqirlatilmaydi degan ya'ni quruq bo'chkani taqirlatilmaydi deganda masalan bir bo'chkani taqillatganga qo'rqib qochib ketavermayman men demoqchilarda o'zimizda shunga o'xshagan maqollar borku masalan like, aravani qurgq olib qochyapti deydi shunga o'xshagan gapda bu ya'ni quruq bo'chkani taqillatilmaydi menga degani men unaqa qilib qo'rqit olmaysan sen allohga qasamki usmonni qatliga tezlagan kishilardansan sen deyaptilar yana shu gapga o'tib ketib qoldilar mana qarang va sen uni qotillaridansan sen deganlar elchiga qarab aytyaptilar ali adiga adiga ya'ni va men umid qilamanki olloh seni sh usmon sabab qatl qiladi deganlar seni o'ldiramiz hali deganlarda endi qarang bu gaplar subhanalloh hozir musulmonlar bilan musulmonlar o'rtasida bo'lyapti ya'ni shunda adi bilan birga birga kelgan yani, elchilar aytishganki biz sizga o'rtamizni isloh qilgani keldik siz kelib bizga zarbur masalalar qilasizmi deyishyapti ozhu anhuga aytishyapti ya'ni o'zizni kuchingizni ko'rsatyapsiz de deganda yani, siz ham endi ho p bir gapdan qoling deganda endi mlar qo'ying bu kerakmas narsalarni degan va bizga siz foydali narsalarga javob bering ya'ni biz sizni foydali ishga chaqiryapmiz foydali narsalarga javob beringn shunda mor roziyallohu anhu mana foydali ish dedilar ali o'zi bilan o'tirgan usmonning qotillarini va usmonga qarshi gijgijaganlarni menga topshirsin bo'lmasam deganlar mana shunda sulh qilaman dedilar endi yana o'sha gap bir axir aytdikku bu ikki mingta odam edi u usmon roziyallohu anhuni qotilligida ishtirok etganlar qaysi birini ushlab topshiradi ali roziyallohu u ikki ming odamni hatto hozirgi kunda shuncha davlatlarda mana kuch bo'lgan taqdirda ham ikki mingta odamni qamab yuborishga hayqadi birdaniga ya'ni shunday ushlab qamab yuborishga bu o'zi bo'lmaydi u ikki mingta odamni og'zini yopib yuborish masalan bugun qarang isroil yuz yilga yaqin vaqtdan beri isroil davlatini tiklashga harakat qilyapti va quddusni izroilni poytaxti deb e'lon qilishga harakat qilyapti izroil butun kofirlar hammasi shuni orqasida turibdi lekin shunda ham baribir bittada bu ishni qilib bo'lmasligini tushungani uchun o'sha kofirlar ham qarang sekin sekin qilyapti mana sekin atrofdagi davlatlarga o'zlarini podshohlarini olib kelishyapti va o'zlarini ittifoqdoshiga aylantirishyapti şey masalan kecha kunduzi mana imorat bilan ittifoq tuzdi izrail ya'ni davlat deb tan oldi izrailni imorat ko'ryapsizmi shunday haligi butun dunyo kofirlari orqasida turgan bo'lsa ham bunaqa ishlar bir martadayoq qbo'lmasligini bilyaptida ular sekin qilinyapti uzoq yillik rejalar bilan endi m mana shuni hozir udan bittada qilishni talab qilyapti shunday ushlab bermanga menga hammasini deyapti bo'lmaydida bu narsa shunda shabasiib aytgan sizni ibn niyosirni o'ldirish quvontiradimi degan bu shabasi ib r yuqoridagi haligi bo'lmish ya'ni bu kelajakda havoris bo'lishi kerak bo'lgan odam mu roziyli anhuga o'tgan safar kelganda qo'pollik qildiyu yana shu gapiryapti siz Ammar ibn niyosirni o'ldirishi sizni quvontiraimi degan bunday deganini sababi ibn nyosir roziyallohu anhu ham ali roziyallohu ala safida bo'lganda ha endi usmonni qotillari usmonni qotillarigay xayrixoh bo'lganlar yoki ularni quvib qo'yganlar deb ammorni ham o'ldirasizmi deyapti katta sahobiy eng sobiqinlardan ammor ibn yosir shunda moio anhu aytganlarki nima meni man qiladi ammorni o'ldirishdan deganlar agar men bu sumayani bolasiga ammor ya'ni sumayani bolasida onalari sumaya islomdagi eng birinchi shahidaku u kishi otalari bu sumayani bolasiga men agar imkon topsam usmonni bitta mavlosiga evaziga uni o'ldiraman men degan ya'ni usmon roziyallohu anhuni bir qullarini ham o'ldirishganku qotillar o'shanda moir aytyaptilarki usmonni quli uchun ham o'ldiraman kerak bo'lsa deyapti usmon o'zini qo'yi deyapti hali endi bu ammor tezlagan bo'lsa shunday qilaman demoqchilarda ammorni o'ldiraman degani emas bu kerak bo'lsa demoqchida agar ammor ham ishtirok etgan bo'lsa usmonni qotillarida va usmonni o'ldirishni qo'y deyapti usmonni bitta mavlosini o'ldirgan bo'lsa ham o'ldiraman amm deyapti qasos de. de, haq demoqchida bu yerda amma roziyallohu anhuni qonini halol sanadi degani emas qasos haq degan uni kofir yoki bir munofiq degani yo'q qasos degan ya'ni bu xuddiki haligi nimaga o'xshaydida hadisga fotima bint muhammad o'g'llik qilsa qo'lini kesardim deganlarku rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu o'g'ri degani emas fotima roziyallohi misol shunga o'xshab haligi endi ammarni rukach qilganiga javob qilyaptilar nima qilibi deyapti ammorni ham o'ldiraman kerak bo'lsa agar usmonni qotillarida ishtirok etgan bo'lsa deyapti ya'ni lekin bu gaplar baribir to'g'ri emas edi ishtirok etgan bo'lgan taqdirlarida ham ammar r chunki biz aytdikku insonni sobiinligini inobatga olish kerak va u o'tmishdagi ishlarni inobatga olish kerak chunki mana ammu roziyallohu anhuii ustiga rasululloh sollallohu alayhi vasallam bog'iy firqa o'ldiradi degandilar oxiri hozir bog'iy firqa bo'lib qoladilarku au ammarni o'ldirsalar rostdan shunday bo'ldi ham mombor roziyllohu anhu tomondagilar o'ldirib qo'ydi ammar roziyalloh ani bu jangda bo'ladi endi siffin jangida endi mana shu gaplar qarang mobor roziyalohu anhuni og'zidan chiqdi isumayani ushlasam o'ldiraman dedilar shundan keyin sumayani ya'ni ammorni rostdan ham nimalari o'ldirdi moi rozilohua atbolari shunda endi moiy roziyallohu anhu, anhu masul shunga deyiladimi moya fatvo bergani shunga moiyadan chiqdi birinchi gap moviya ana shunday demaganda o'ldirilmasdi ammor deyiladimi illoki mana shiyalar ahli bilatlar shunday deydi hech qachon ahli sunna ulamolari ammorni qatlida moiya roziyallohu anhu fatvo bergan yoki an ana shu kishi aybdor demaydi hech qachon muviy roziyallohu anhuga aytishadiki ha itihod qilgan xato qilgan u kishi deyishadi ahli sunna ulamolari shiyalar ana shunaqa odamlar xavorijlar mana shular shunday deydi moviya sabab deydi ammoi o'ldirilishiga ana shunki shu şu, gapirib yurardi shu patvo berib yurardi deydi buni aytishimdan maqsad hozir ham mana shunaqangi parosatsiz odamlar bor men bir odamni gapirib yurgan bo'lsam borib bir yog'ochga turtilib o'lib qolsa ham keyin birinchi o'rinda menga keladi ana shu gapirib yotuvdi ana shu odamni deydi kofir bu munofiq deb deydi ana shu o'ldirtirgan buni deydi endi o'zi yiqilib o'lib qolsa ham buni gapirgan odam aybdor bo'laveradimi yoki e birov uni bir o'zini o'rtasidagi bir janjali uchun birov o'ldirib ketsa borib uni uni faqat gapirgan odam aybdor bo'laveradimi hozir man mana shu qonunga chidasanglar mana bu yerda hozir ammo roziyallohu anhuni keyin safidagi bog'iylar o'ldirib qo'yganligi uchun morozlanhuni ayblaysizlarmi Ana shu moga gapirganida mana shundan bo'ldi shu halollab berdida shu gapirmaganda kimni haddi sig'ardi ammordagi odamni o'ldirishga deyladimi? illoki ahli bidat bo'lish kerak unda deyish uchun shu tushunish kerak bir odam bir narsani misol qilib gapirsa u endi umuman ortdan kelib chiqayotgan hamma ishga mas'ul degani emas bu shunda shabas aytganki yuqoridagi shabas ra bo'lajak havorij <laughs> yana qo'polligiga o'tyapti bu odam aytyaptiki ollohga qasam undan o'zga iloh yo'q <laughs> bo'lgan zotga qasamki sen ammorga <laughs> yetolmaysan hattoki kallalar yelkalaridan uzilmaguncha degan ya'ni bizni o'ldirmaguncha ammorga <laughs> yetolmaysan biz himoya qilamiz ammorni demoqchida mana endi bunga ham qarang hozir mana shu odam bo'lajak havorij shabasi ammorga jonni beraman deyapti kerak bo'lsa endi ammorda ham havorij deysizmi senga havorijlar jonini beraman deb yotibdi seni havorijlar ko'tarib ko'tarib qilib yotibdi deb ammorda ham yoki ali roziyallohu anhuni ham havorij deysizmi ana shu kasallik hozirgi kunda ummatni boshiga yetyapti bir odam bir odamga bunday bir xayrixoh bo'lsa unga o'shani hukmini berib berio bu yoqda havorijlari bor bir odam ozroq bir toifaga xayrixoh bo'lsa unga nisbatan insof qilsa ya'ni birdan uni o'shanga qo'shib yuboradi ehvonlarga insof qilsangiz sizni ihvoniy deb yuboradi kelib matrudiyga insof qilsangiz sizni matrudiy deb yuboradi yoki boshqa toifaga ham bu buyoqda bunisi bor axir havorijga ham endi ali roziyallohu anhu ham mana urush qilgan bo'lsalarda musulmon deb urush qilganlar havorijga ham ha ularni endi kofirdek bir nafratlanish va ularni sotib berish yaxshi emas desangiz sizni havorijga chiqarib yuboradi ha de havorijlarni himoya qilyapsanku deydi yoki bitta havorij sizni ustoz ustoz qilib yurgan bo'lsa bu deydi havorij uni ustoz deb yuribdi qaradi kim bo'lardi bu ham shu havorijda deydi mana shuni shogirdi shu deydi bunaqa kallalar ana shu qadimdan fitnani chiqargan aoanhuga hozir kim aytadi havorijlar sizni elchilaringiz bo'lib yuribdi siz ham havorijsizda deb yoki ammorga havorijlar sizga jonni beraman deb yotibdi mana siz ham havorijsiz deb kim aytadi xullas mana kallalar yelkalaridan uzilmaguncha ammorga yetmaysiz deyapti ya'ni bizni o'ldirmaguncha yetmaysiz ammorga demoqchi va yer ham fazo ham sizga torlik qilmaguncha yetmaysiz degan ya'ni sizni yashashga joy qoldirmaymiz sizga agar ammorga bir gap bo'lsa demoqchida bular ao m shunda mo aytganlarki agar shunday bo'lishi bu kerak bo'lsa senga shunday bo'ladi yer osmon tor bo'ladi deganlar qarang o'zi aytishish keskinlashyapti şey buni bun shabasga aytyaptilar so'ngra shunday qilib tarqalindi urushib ketilinadi de, hozir deyilnganda bo'ldi kelinglar tarqalaylik bu ahvolda bo'lmaydi deb tarqab ketilndi hech qanday natija chiqmadi mana moi elchilari ham alini oldiga kelgan elchilari ham xuddi shunday qaytardi ular ham ya'ni ular kelib o'sha o'zini davosida turaveradi aliroani oldiga kelib usmonni qotillarini beringlar bular borib o'zini davosida turaveradi yo'q aliga bayat bersin hech qanday natijasiz ikki tomonda ham muzokaralar quruqqa shu keldi bilan davom etaverdi keyin shunday qilib hudno oyi tugadi ham ya'ni muharram oyi kirib qolib sulh tuziluvdiyu sulh oyi tugadi bir oy o'tib ketdi yana bordi keldi bilan hech natija bo'lmay shunda ali roziyallohu anhu bir nido qiluvchiga buyurdilar ya'ni ilon jarchiga buyurdilarda ey ahli shom sizlarga amirul mo'minin aytyaptilar sizlarga shuncha uzoq muddat berdim haqqa qaytinglar deb sizlar lekin to'xtamadinglar o'zlaringni tug'yonlaringdan haqqa javob qilmadinglar men sizlarga endi ahdni o'rtaga tashlayman mana dedilar ya'ni bo'ldi ahd buzildi bir oy ahd tuzilgandiyu ahd muddati tugadi o'rtaga tashlash degani ya'ni bo'ldi mana ahd tugadi deganlar o'rta ochiq deganida ya'ni olloh xoinlarni yaxshi ko'rmaydi dedilar xiyonat buni ya'ni xiyonat deb ta'rif beryaptilar ali roziyallohuanhu m ishlarini so'ngra ali roziyallohu anhu ashoblariga vasiyat qildilar nasihat qildilar ya'ni jangni boshlamoqchilarda jangdan avval nasihat qilib aytyaptilarki ularga sizlarga urush qilmaginlaricha urushmanglar dedilar ya'ni sizlar boshlamanglar birinchi jangni deyaptilarda chunki bog'iy degani u boshlaydi birinchi jangni mana mana shu yerda hozir yaxshi tushunib olish kerak bir odamlarni xavorij deb qamatb yuborayotgan yoki zimdan qamatib yuborayotgan odamlar agar shu sen qamatayotgan odaming xavorij bo'lgan taqdirda ham senga xavorijlik qilgan bo'lishi kerak u avval sen uni qalbidagi narsa bilan unga hukm qo'yib yoki o'zingni unga o'ylagan o'ying bilan hukm qo'yib uni sotib qamatiborib sotibob qoyinlik olmaysan ha bunga qo'yib bersang deb hukm qiladi hozir bunga qo'yib bersang o'ldiradida seni ham xavorijlik qiladida deydida bu hali xavorij bo'lajak xavorij bu deb tayyor ana shuni sotib berishga bu hech qachon bu narsani sahobalar boshqalar qilmagan ha desa ular alini hujjat qilishadi ali o'ldirganku xavorijlarni deydi rostdan o'ldirganlar hozir otamiz ularni lekin bu xavorijlik qilgandan keyin o'ldirgan u niyatida borligi bilan ularni o'ldirib yuboravermagan mana shuning uchun ham bog'iylarga ham xuddi shu hukmni qo'yyaptilar sizlarga urush qilmaguncha urushmanglar deyaptilar chunki sizlar allohga ham bo'lsinki hujjat ustidasizlar ya'ni hozir sizlar haqsizlar degan sabab haqiqatdan xalifani bayrog'i ostidada ular hujjat ustida hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilark agar ikkita xalifaga baad berilsa oxirgisini o'ldiringlar deganlar bir rivoyatda kaina mankan kim bo'lsa ham deyilgan demak birinchi xalifa kim edi hozir usmon roziyallohu anhudan keyin ali edilar ikkinchisi kim bo'laman deyaptilar moir roziyallohu anhu endi yani biz u kishini o'ldirish kerak edi demayapmiz kim haq ekan ochiq mana kim haq ekan birinchi xalifa haq ekan ana shuni aytyaptilar ali roziyallohuanhu sizlar ollohga hamd bo'lsin hozir hujjat yani de, ustidasizlar deganlar endi ularni lekin qo'yib qo'ysanglar sizlarga urush qilguncha yana bitta hujjat bo'ladi bu sizlarga degan ya'ni mana endi qilsa shuncha qiladida deyiladida masalan haligi sabr qilsa isloh qilishga harakat qilsa shunchalik bo'ladi deyiladida hujjati bo'lsa ham borib to'g'ridan to'g'ri o'ldirib ketavermadi indamadi ular o'zi urushni boshladi urushni boshlagandan keyin bular o'zini himoya qilib urushdi degan hujjat bo'ladi sizlarga deganlar bu kimnidir oldida hujjat bo'lish uchun emas allohni huzurida uzr hüzur bo'lish uchun chunki mana الذي باقى للتحقق <applause> دع الله تعالى تقربك وإن طائفتان من المؤمنين قتلت له فأسلحة بينهما فإن بغض أحدهما على الآخر فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فأت فأسلحة بينهما بالعدل وعقصته هم الذين اكتافس أورشوس وارتسن إسلاقلير قطان كبر باش قسيه باقى لي خسا منقني شجاعين باقى لي خلسا أنا شن أنا اندورشيل ما فقاتل التي تبغي bog'ilik qilganiga urushinglar qachongacha urushilinadi u ham qirib yuborguncha emas hatto amrillah ollohni amriga qaytguncha urushilinadi ya'ni bog'iyligini shavkatini sindirish uchun urushilinadi agar bog'iylik shavkati sinsa nima qilinadi agar shavkati sinsa bog'iylarni ya'ni yana qaytsa amirga isloh qilinglar o'rtani degan bo'ldi urush to'xtatilinadi alamni olib urushilavermaydi hozir ali alhu mana shuni hujjat qilib aytganlar sizlar o'zi haqsizlar endi ularda mana urush qilmay qo'yib qo'ysanglar ular sizlarga boshlasa yana bitta hujjat bo'ladi sizlarga yuqorida oyatda aytilingandek urush qilishga haqqinglar bo'ladi keyin deganlarda yani keyin ularni agar yengsanglar deganlar ularni qochib ketayotganini o'ldirmanglar mana nima uchun chunki yuqorida oyatda o'qidikku qaytdimi bo'ldi teginma degan haqqing yo'q niyatiga kirishga haqqing yo'q kuch zo'ri bilan sen qaytding ha boshqa chqoring qolmagandan qaytding unaqa gapga uzr yo'q qaytdimi qaytdi olloh aytyapti qaytdimi bo'ldi shunday o'rtasini isloh qil degan hozir u qilich tirab bo'yniga qaytarishni qo'ying hech kim masalan qilich tiragani yo'q sizni bo'yningizga siz chiqib mana shu fikrdan men qaytdim desangiz yo bu qaytgani yo'q hozir endi deydi ketmon uchmay qoldida shuning uchun qaytdi bu deb mana shunaqa qilib tana qilib o'tiradi qarag aslida buni qo'ying shunchaki inson qaytishligi o'zi bo'yniga qilich tirab qaytarilganda qaytdim desa ham ana shu qabul qilinishi kerak ekan mana bo'ldi to'xtaliladi shunday to'xtaysiz shu joyda chunki musulmon u qoni ham obro'si ham moli ham sizga harom uni endi joni ham ya'ni shuning uchun aytyaptilar qochyaptimi bittasi yani degan moyashoblaridan bittasi roziyallohu anhu qochganni quvlama deganlar endi ahvolni qarang hozir havorij deb indamay uyni ichida berkinib yotgan odamni ham uyga borib uni sotib boyib berib qamatish halol ularga hozirgi ba'zi odamlarga qochganni de qo'llamaydi deyapti uyda pisinib yotibdi havori senga nima zarar degan jarohatlanganini ham o'ldirmanglar deyapti chunki zarar teggani yo'q senga qoni oqib yotibdi bittasi borib uni alamizdan o'ldirishingiz mumkin emas chunki alamdan o'ldirgan bo'lasiz shariat sizga u hovorij yoki bog'iyni o'ldirishga ruxsat bergan bo'lsa zararini daf qilish uchun ruxsat bergan bu chalajonni nima zarari teyapti sizga vala takshifu avratan avratni ochmanglar ya'ni hech qanaqangi haligi ayollarni boshqalarni halol emas sizlarga u tegichoqlik qilib cho'ri qilaman demanglar deganlarda de. musulmonni ayollari chunki ular endi hozir qarasangiz mana bu bitta odamni havoris deyishsa uni xotini ham qolmaydi qizi ham qolmaydi opasi ham qolmaydi onasi ham qolmaydi hammasi bular bir gor deb hammasidan nafratlanadi odamlar xotinda ayolda qizda unda nima ayb bor tushunmaydi u avratni ochmanglar deyaptilar va o'liklarga musla qilmanglar ya'ni ermakka borib uni ko'zini o'yib qulog'ini kesib alamdanda xumordan chiqish uchun shunaqa qilmanglar deganlar va agarda bir qavmning manziliga yetsanglar ya'ni ularni borib haligi uylarigacha chodirlarigacha yetsanglar satrlarni poymol qilmanglar ya'ni hali aytgandek havorijlarni uylari deb bosib kirmanglar uylariga xotini bo'lishi mumkin qizi bordir onasi bordir uyda uni qo'rqitma deganda va biror hovliga kirmanglar deyaptilar mana qarang hovlini bosib kirilmaydi va biror mol mulklarni olmanglar chunki musulmonni moli u va ayollarni bezovta qilmanglar deganlar ozor berib hozir havorijni xotini deb bog'iyni xotini deb uyigi qarsillatib eshigini buzib kiradi qarasangiz mana ha ayollarni bezovta qilmanglar degan ozor berib ularga agarchi sizlarni obro'yinglarni so'ksa ham va amiriynlarni so'ksa ham va islohotchilaringni so'ksa ham ayollar chunki ayollar zaif ayollar ular nafsi quvvati zaif ularni deganlar ya'ni mana hozir tabiiyku endi a tarafdorlariga ular ayolu erkak hammasi nafrat qiladi nargi tomon tarafdagilar ya'ni shuning uchun tabiiyki ayollari masalan aqli kalta ayollar zaifilar hissiyotli ayol kishi odatda tabiyki so'kishi mumkin ali oani ham so'kishi mumkin kerak e, bo'lsa so'kdi hamku o'tdik oyshaonamizni oldiga ki kirganlarida ali rozia bir guruh ayollar ali roziallohu anhuni qarg'agan e, bolangdan top deyishgan qarang bizni bolalarimizda ana shunaqangi yetim qilganingdek o'zingni bolalaringni ham shu kunni ko'rgin bizni bolalarimizni biz mana bolalarimizni o'ligini ko'rganimizdek sen ham bolalaringni o'ligini ko'rmaguncha o'lma degan qarg'agan ayollar bolalaringni o'ligini ko'rmaguncha o'lmasang ham deb ali roziyalohu anhuni qarg'ashgan oysha onamizni oldida o'tirgan ayollar endi ayollar shunday endi aytaveradi hamma narsani ayol kishini gapiga qarab qaror qabul qiladimi odam uni ya'ni so'kishiga qarab shunda odam o'zini tutishi kerak ba'zi erkaklarga hozir ajablanasiz ayoldan battarda qo'pol bo'lsa ham ana shu bitta ayolni gapini olib olib bir voy voyini eshitib olib jamoat jamoat odamlar o'rtasida fitna chiqarib yuradi voy bechora muslima yig'lab yotibdi mana chinqirib qarashmabdi urishibdi so'kishibdi zulm qilibdi qarg'ab yotibdi manau yerda muslima deb ishonavermaydi ayol kishini voy voyiga har doim ham ana shu uchun ham anhu askarlariga aytyaptilar ham seni meni so'ksa ham deyaptilar ya'ni amirlaringni jamoatinglarni so'ksa ham deyaptilar mana qarang indama degan ayolga teginma ishing bo'lmasin deyapti ayol uyani keyin askarlarni tayyorladilar va amirlarni amir qildilar har bir bo'linmaga aytdik yuz mingga yaqin odam bo'lgan mana bo'lganman safida va orou ham xuddi shunday u kishiga yana qirq mingga yaqin odam bo'lgan deyilgan u kishi ham askarlarni tayyorladilar va jang safar oyining avvalida seshanba kuni boshlandi mana shu siffin jangi yani mana bundan avvalgi to'polonlar ular shunchaki muzokaralar edi ya'ni va ahli iroqdan bir guruh chiqdi boshida yana bitta jamoat jamoat bo'lib ursa ya'ni ahli shomdan ham bitta guruh chiqdi kun bo'yi urushishdi va keyingi kunlar ham bu oylab davom etgan bufinjang si bir ikki kunlik narsa emas bu keyingi kunlarda ham xuddi shunday urushilindi yana yani bir guruh chiqadi u yoqdan bir guruh chiqadi urushadi urushadi qaytib ketadi keyin oxiri mana safar oyining sakkizinchisi mana qarang sakkiz kundan beri urushilib yotilibdi sakkiz kun safar oyining 8 sakkizinchisi bo'lganda e, ya'ni seshanba si kuni kechqurun yana bu ali roziyallohu anhu ashoblariga xutba qildilar allohga hamd sano aytdilar alhamdulillah allohga hamd bo'lsinki Alloh buzgan narsani tuzilmaydi deganlar Alloh tuzgan narsani buzilmaydi deganlar ya'ni bu gaplardan maqsadlari endi olloh shu fitnani xohlagan ekan bu fitna bo'ladi demoqchilarda olloh o'zi isloh qilmasa bu endi davom etaveradi olloh tuzgan narsani buzuvchilar buzolmaydi deganlar agar olloh xohlasa hech qachon haloyiqdan ikki kishi ixtilof qilmasdi deganlar mana mana shu narsalarda u kishi hozir qadar ro'kach qilayotganlari yo'q o'zlarini haligi ishlariga lekin sunanlarni tushuntiryaptilar bu haligi bir odamlar borda hozir mana shunaqa paytlarda ey jonga tegdi musulmon musulmon bilan urushib yotbdi qachon bo'lsa bir biringni go'shtingni yeysan deb o'zicha chetga chiqib oladi bu ollohni xohishi deganlar marozynhu mana shu fitnalar ollohni xohishi bu bo'lishi kerak va chunki haligi haq ahli o'zi haqligini talab qilmasa ta, keyin botilga qoladida hamma narsa shuning uchun ham odamlarni bir tanbeh berib bu narsalardan ogohlantiryaptilar allohni qadari bu unaqangi qul siltaydigan narsa emas demoqchilar agar alloh xohlasa ummat ham hech narsada ixtilof qilmasdi deganlar va hech qachon mafzul fozilning fazlini inkor qilmasdi bu moil roziyallohu anhuga shama a. ya'ni u kishi albatta ali roziyallohu anhudan mafzul ya'ni ali u kishidan afzal moil anhu afzal emas u kishidan lekin fazlini inkor qilyaptilarmi hozr alini fazlini inkor qilyaptilar rostdan ham ana shuni aytyaptilarda olloh xohlasa bu mavzul hech fozilning fazlini inkor qilmasdi va bizni ham ularni ham mana shu yerga taqdir olib keldi deganlar bu bo'lishi kerak narsa ya'ni biz robbimizning ko'z o'ngidamiz biz deganlar va ollohning eshitishligidamiz ya'ni olloh bizni ko'rib turibdi -tü, eshitib turibdi -tü. agar xohlasa fitnani tezlatardi olloh ya'ni bu qachonlarda bu ishlar o'zi hal bo'lib ketardi agar olloh xohlasa endi shunday bo'lib cho'zilayotgani bir hikmati bor shekilli demoqchilarda va o'zgartirish kiritish ollohdan deganlarhto o'sha zolim kazzobga chiqarilinguncha va haq esa bilinguncha bu ollohni sinovi deganlar yani haq qayerdaligi bilingunga qadar lekin olloh dunyoni amal diyori qilgan oxiratni oh, right, esa qaror diyori qilgan ya'ni ana yani, shu odamlar mana shu gapni tushunmaydi ya'ni ey jonga tegdinglar uning unday buning bunday deydiyu siz nima jannatda yashayapman deb o'ylayapsizmi mana shuni u qaror topib ya'ni hamma xotirjam yashash jannatda bo'ladi hech kim hech kim bilan urushmay olloh oyatda aytgandek ko'ngilda g'ashlikni sug'urib qo'yilngan bir biriga nisbatan hamma bir biriga qarab o'tiradi surilarda u jannatda bo'ladi u siz dunyoda yashayapsiz hozir imtihonda yashayapsiz iloji yo'q imtihonda ana shunaqangi sen menga borishlar bo'ladi u odamlar mana shuni tushunmaydi bugun buning unday deysan buning bunday deysan jonga tegding ixtilof ko'payib ketdi degan odam xuddiki u kishini boshiga tushgandek shu so, ixtiloflar sahobalarni ham boshiga tushgan bunaqangi uning unday deysan buning bunday deysan degan narsa ana shunda ikkalasini janjalidan bezor bo'lib chiqib ketganlar yo xavorijlar bo'lgan yo shiyalar bo'lgan tushunyapsizmi to'g'ri sahobalar masalan qo'shilmaganlari ko'p na ali roziyallohu anhu tomoniga na roziyallohu tomoniga qo'shilmagan sahobalar ko'p lekin tana qilishmagan ikkalasiga ham ey jonga tegding ikkoving ham deb shunday chiqib olishgan chetga indamay o'tirishgan tinjisin bu fitna deb lekin ana shu yerda tana qilib ajralib ketganlar yo xavorijlar yo shiyalar bo'lgan bugun ham shuni tushunib olish kerak musulmonlar deyapman islomda xizmat qilayotgan ikki toifa bir bir musulmon o'rtasida sen menga borish bo'lsa e jonga tegding ikkalanga ham desangiz bilingki bir ahli bidat bo'lib qolasiz aralashmoqchi emasmisiz fitnaga indamay aralashmang indamay chetda o'tiring o'zizcha aqllilik qilming ya'ni oxirat u qaror diyori deyaptilar ana shunda yomonlik qilganlarni qilgan amaliga jazolanadilar va yaxshilik qilganlarni ham yaxshilik bilan mukofotlanadi dedilar ogoh bo'linglar sizlar ertaga qavmga yo'liqasizlar ya'ni endi yoppasiga jang qilmoqchilarda hozir sakkiz kun faqat guruh guruh jang bo'ldiyu endi yoppasiga jang boshlanyapti ertaga sizlar qavmga yo'liqasizlar e'tibor bering dushmanga yo'liqasizlar deganlari yo'q qavmga yo'liqasizlar dushman emas ular hech qanaqa yani va shu uchun bu kechani sizlar qiyomila bilan o'tkazinglar deganlar bu ham rasulullohni sunnatida badr jangidan avval kechasi bilan ibodat qilib chiqdilarku rasululloh hatto abubakar roziyalohu anhu rahmlari kelib bo'ldi yo rasululloh olloh sizni tashlab qo'ymaydi deb deo va qur'on tilovatini ko'paytiringlar deganlar va allohdan nusrat va sabr so'ranglar va jahd bilan puxtalik bilan ularga yo'liqinglar dedilar va sodiqlardan bo'linglar ya'ni xolis olloh uchun urushinglar dedilar hozir odamlar keladi unisi ham ollohu akbar deyapti deydi qo qurol ko'tarib bunisi ham ollohu akbar deyapti qo'lda qurol ko'tarib e qanaqa jang bu deydi qanaqa jang ekan bilan o'rtasida bo'lgan fitna ho'p shunda to'g'ri bir guruh sahobalar ajralib olgan ikkita tomonga ham fitnaga qo'shilishmagan lekin e'tibor bering hadisda kelgan bu hadisni hali i havorijlar haqida o'tsak ham kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar tamryoki ummatim ikki guruhga bo'linib turgan joyda ularni ichidan bir moriqalar chiqadi deganlar xavorijlar shunda fa bil haqq o'sha xavorijlarni haqqa eng avlo bo'lgan bir toifa o'ldiradi deganlar tarixga qarasak ali roziyallohu anhu bilan roziyallohu morozilan o'rtalarida mana ikkita firqaga bo'linildi ummat shunda xavorijlar kelib chiqdi o'shanda ollohu akbar degan o'n ikki ming havorijga jang qilingan yoki bu buyoqda o'zi mana ali roziyallohu roziyallohu anhu anhu o'rtalarida am ma yuz mingga qirq ming jang bo'lyapti hammasi musulmon ana shunda havorijlarni kim o'ldirar ekan rasululloh aytyaptilarki haqqa eng yaqin bo'lgan bitta toifa o'ldiradi deganlar ikki toifani haqqa eng yaqinrog'i o'ldiradi deganlar o'sha havorijlarni tarixga qaraylik kim o'ldirdi havorijlarni ali roziyallohu anhu o'ldirdilar havorijlarni endi aytmoqchimanki havorijlar ham ollohu akbar deb jang qilardi ali roziyallohu anhu ham ollohu akbar deb jang qilardilar ha ikkalasi ham bunisi ham keladi ollohu akbar deydi bunisi ham keladi ollohu akbar deydi e o'rgildim ikkalangni ham deydi hozir ba'zilar o'zlaricha shuning uchun nima qilish kerak ekan tasbir sanab yotish kerak ekan uyda rasululloh nima deyaptilar ana shu allohu akbar deyayotgan ikki toifani va havorijlarni o'ldirgan toifani haqqa ikki jamoatning eng yaqini o'shalar bo'ladi deganlar demak havorijga qarshi urushish va bog'iga qarshi urushish u fitna deyilmaydi bog'ilik qilish havorijlik qilish fitna deyiladi unga qarshi urushish emas ali roziallohu anu shunda ikki toifani haqqi eng yaqini deganlar rasullloh u kishini mana o'z navbatda hadisga qarang ikki toifaning haqqi eng yaqini deganidan chiqadiki narigi toifada ham qisman haq bor degani ya'ni ya'nim to'g'rimi masalan mana mana dan ko'ra yaqinroq desam sizga men bunisi ham nima bo'lganda ham shu yerga yaqin deganida faqat narigisidan uzoqroq degani demak ali roziyallohu anhu bilan molirozlananhuni fitnasida kim haqqa yaqinroq bo'lgan ekan ali roziyallohu anhu haqqa yaqinroq bo'lgan kim uzoqroq bo'lgan ekan anhu haqiqatdan uzoqroq bo'lganlar lekin nima bo'lganda ham yaqin baribir u kishi li rozizyaaohu anhuci bo'lmasa ham ikki tomon ham allohu akbar deb urishardi shunda bu u kofirlarga bularni halollab beradigan ish bo'larmikin shu bugun chiqib mana kofirni televizordan chiqib chiqibuorib shunaqa deb sayraydi mullalar mullalarbunisi ollohu akbar deydi unisi ham allohu akbar deydi qanaqa jihod bu deydi qanaqa jihod ekan bilan aliau o'rtasidagi fitna ho'p moroz anhuniki mayli xato bo'lgan deydi ahli sunno ulamolar lekin aliroz anhu urushganlarida u to'g'ri bo'lgan u hadisga binoan o'sha ollohu akbar degan anuni jamoatiga urush qilganlarida to'g'ri ish qilgan bo'lganlar rasululloh u kishini haqqa eng yaqin toifa deganlar bu tushunish kerak bu narsani o'zicha odam fitna bo'lyapti hozir qiziq masalan tarixda mana o'zbek qirg'iz urushini qarang o'zimizda Uz o'zbek qirg'iz urushildi yana qancha boshqa urushlar bo'lgan o'shanda kim kimga ki urushdi o'zbekistondagi askarlarni afg'onistonga olib ketilingan mana ssssr es zamonida ruslar boshchiligida kim kimga ki urushgan o'shanda o'zbek odam afg'on odamga urushgan bularni dini nima edi bularni dini bitta ikkalasi ham musulmon nimaga endi o'shanda aytmading mana shu gapingni ana shunda aytsang bo'lardi sen nimani yo'lda urushib yuribsan deb axir o'shanda afg'onistonda borib musulmonlarni o'ldirgan chollarni hozir ularni urush qahramoni qilib medal beryapsanku to'g'rimi afg'onistonda urush qilgan chollarni hozir urush qahramoni deb medal beryapsanku mana sen gapirayotgan gapga haqli odamlar ana shular aslida ey qanaqa urush bu mana yerda o'zingni millatdoshing afg'on xalqi yana o'zingni dindoshing musulmon xalq o'shanga sen kirib urushgansan rusni buyrug'i bilan ana shuni aytsa bo'ladi qanaqa e, urush bu axir sen ham musulmon u ham musulmon sen ham bir millat u ham bir millat lekin mana bunaqangi haqqa qarshi chiqqan odam uni haqqi qaytarish uchun urushigda uni fitna deyilmaydi yoki o'zimizni tarixni qarang boshga ko'tarishadi amir temurni hozir mana biz hali inshaalloh tarixda sekin kelyapmiz ularni siyratiga ham kelamiz hali amir temurlarni hayotiga ham usmoniylarni kunini bermagan orqadan kelib mana nima nima uchun urushilgan mana bu yerda ana shuni aytsa bo'ladi qanaqa urush bu unisi ham ollohu akbar deydi bunisi ham allohu akbar deydi unisisini safida ham ulamolar bo'lgan usmoniylar safida ham bunisini safida ham ulamolar bo'lgan mana anqara jangida anqaragacha bosib kelgan amir temur nima bor anqarada amir temurga o'zini imperiyasini tiklayman degan nima kofirlarni yurtimiedi anqara usmoniylarni yurti edi anqara turklarni yurti edi u biz bu yerda hech qanaqa millatchilik qilmaymiz u haq kim tarafida bo'lsa o'sha aytamiz aniq ana shu yerda bog'iylik qilgan amir temur bog'iylik qilgan bor mana rusiyani fath qil bor mana hindistonni fath qil boshqa joylarni fath qil yo'q orqadan kelib usmoniylarni urgan amir temur u usmoniylar bu yoqda bizantiya imperiyasiga qarab ketayotgan joyda unga tegingani yo'q ana shuni aytadi mana qanaqa urush bu deb boshingga ko'tarib yuribsanku hozir ana shunaqa odamlarni mana bobomiz bobomiz deb ho'p mayli biz ham ollohga havola qilamiz ularni ishini lekin senga o'sha qanaqa urush bu fitna bu desa ana shu fitna bo'ladi nima faxrlanyapsan fitnadan sen bo'lmasam tarixing fitnaga to'lib yotibdi nimaga faxrlanyapsan tarixingdan agar hozirgi jihodlar fitna bo'lsa alhamdulillah amir temur zamonichalik musulmonlar bir birini qirib yotgani yo'q hozir shomda ham boshqa joyda ham kofir bilan urushilnyapti ha musulmon bilan musulmon o'rtasida fitna chiqqan bo'lsa ham bitta ikkita yarimta fitna vu hamma vaqt bo'lgan hamma zamonda a o'zingni tarixingni qara fitnaga to'lib yotdi xullas aytyaptilar mana qiyomatlarni ko'paytiringlar qur'on tilovatini ko'paytiringlar ollohdan nusrat suriler, qiyilar, va sabr so'ranglar jiddiyjahd va puxtalik bilan yo'l qinglar ixlos bilan jang qilinglar deganlar va ali roziyallohu anhu morozilohu anhuning askarlariga yo'liqishga ijmo qildilar ya'ni qaror qabul qildilar ya'ni bor askar bilan shundoq ham yo'l qilinayotgandi faqat bo'linma bo'linma bo'lib endi yoppasiga hujumga o'tdilar ya'ni katta jangda bu tong bo'lganda ikki askar bir biriga yo'liqdi qattiq jang qildilar va kech bo'lganda charchab hamma tomon yana qaytdi hech kim g'olib bo'lmadi ya'ni ammo payshanba kuni kelgach ya'ni safar oyining o'ninchisida uch kun urushilindi mana qarang hozir sakkiz to'qqiz o'n mana uch kun urushiliyapti seshanba kuni o'zi katta jang boshlandi chorshanba urushildi ya'ni seshanba kuni kechqurun chorshanba boshlandi boshlandid to'g'ris chorshanba kuni qattiq jang bo'ldi yoppasiga hamma endi payshanba kuni yana o'sha katta jang takrorlanyapti safar oyining o'ninchisida hijriy o'ttiz yettinchi yilda bo'lyapti endi bu gaplar o'shanda jang tegirmon toshi juda qattiq aylandi ikki toifani ham ustiga ya'ni bu degani yanchib tashladi ikki tomon bir birini deganida chunki mana tegirmon toshini tagiga bug'doy tashlab aylantirilsangiz haligi bug'doylar yanchilib ketadiyu shu yanchib tashlanadigan jangga ana shunaqa tegirmon toshi jangni tegirmon toshi deyiladi ya'ni ikki toifaga ham juda qattiq aylandi deyapti ya'ni ikki tomon ham juda yam katta zararlar ko'rdi fasohatlilar fasohati zohir bo'ldi balog'atlilar balog'at zohir bo'ldi ya'ni ikki tomonda ham shijoatlantiruvchi ulamolar shijoatlantiruvchi shoirlar bo'lganda ikki tomon ham bo'shashaman deyvergan sari ular o'sha olov beravergan ya'ni o'zimizni hozirgi zamon tilida aytganda haligi gaz beravergan deydiku ana shunaqa qilib gijgijlavergan ikki tomon bir birini shoirlari ulamolari o'ldirish kerak bularni boiylar bular unisi tomondan ular bularni o'ldirish kerak usmonni qotillari bular bo'shashmanglar she'rlar aytib bir biriga shijoatlantiradigan ma'ruzalar qilib bir birini xullas qo'yishmagan odamlar bo'shashishligiga tinmay jang bo'ladi qattiq jang hatto o'shanda aytilgan birinchi o'zi mana manayo'liqqanlarida mroanhu birinchi bo'lib suvga borib olganlar sifin suvini egallab va odamlar u kishiga aytganki sifinni suvini egallab oling ali va uni askarlariga bermang degan subhanalloh qarang shu darajada suv bermang degan momir roziyallohu anhu bu fikrga birinchi hayiqqanlar axir qanday suv bermaymiz deganda odamlar u kishini gijgijlagan o'shanda usmonga qanday suv bermadi ular siz ham shunday suv bermang unga degan ko'ryapsizmi gijgijlashni rostdan usmon roziyallohu anhuga suv berishmadiyu suvsab o'ldilar usmon roziyallohu anhu ana shunday qilib moauni gijgijlab yuboishgan usmonga qanday suv bermadi bular aslida usmonga suv bermagan ali alimasi edilarda aahu aksincha qancha harakat qildilar suv beraman deb qo'yishmadiku xavorijlar <laughs> shunaqa qilib tezlagan odamlar demoqchiman ana shunaqangi giijlovchlar ko'p bo'lgan ikki jamoatni ichida ham suv bermang deyishgan bir necha kun suvsizlik turib turib oxiri keyin berib yuborishgan suvlarni ham ya'ni xullas ana shunaqa gijjijlovchilar ko'p edi ikki tomonda ham fasohatlilar balog'atlilar hamma o'zini allohning toatidaman derdi bular mana hovorijlarni o'ldiryapmiz dedi ular bog'iylarni o'ldiryapmiz dedi ya'ni uroziu usmoni o'ldirgan xavorijlarni o'ldiryapmiz dedilar ali roziyallohu anhu bo'lsa xalifalikka qarshi chiqayotgan bog'iylarni o'ldiryapmiz deb urishardilar ko'ryapsizmi ikki tomonda ham hujjati bor mana hamma o'zini allohning toatida deb o'ylardi agar bir firqani malollanganini ko'rishsa unga tillaridan chaqmoqlarni otishardi deyapti ularga yana qiziqqonligi qaytib ketardi ya'ni bir firqa bo'shashib qolsa qaysi jamoatdan bo'lsa ham haligi shoirlari davatchilari kelib gurullatib davat qilardida bog'iyga urush deb buyoqdan bilari kelib havorijga urush bo'shashma deb haligi hadislarda aytib she'rlarda aytib oyatlarni o'qib bo'shashtirgani ya'ni jamoata va ashtarib harisni ana shunda asosiy qo'li bor edi ashtaribn haris, haris degan odam bu odam ana shu qattiq g'ijgijlab odamlarni o'zi ham juda qattiq urushgan moazhuga qarshi hattoki shu darajada o'zi urishdiki o'zining jamoati bilan moiy roziyaloh yaqiniga kelib qoldi hatto yetib olsa aniq bu o'ldirard shundan keyin moi roziyalhu aytib yurar ekanlar o'shanda sal bo'lsa men qochay deb qoldim deganlar ya'ni zaiflik qilganlarda morazli askarlari yani, ashtar anuni nimasi chodirigacha yetib kelyapti yani. qarang yani, mana aliroanui safidan bo'lgan ashtar shunda sal bo'lsa qochib qochibyuboray dedim de ben, dedim qo'rqqanlarda hozir o'ldiradi bular meni kelsa deb sal bo'lsa qochay dedimda keyin ibn atnobaning shoir shuni so'zi esimga keldi degan yani. o'zlarini o'zlari shijoatlantirganlar ham yani, bu shoir aytadiki iffati va al makruhi mali الحمد بثمن كلما جاشت مكانك او تستريحي menga iffatim va menga sabrliligim unamadi ya'ni shoir avvalgi zamonlarda shoirlar janglarda qochmoqchi bo'lsa o'zlarini o'zlari shunaqa qilib sobit qilganda men qo'rqoq degan nomga sazovor emasman men meni sabrim iffatim bunaqa nomga noloyiq deb o'zini o'zi jangga targ'ib qilgan m ham hozir o'zimni o'zim shunaqa qilib jangga targ'ib qildim demoqchilar meni fifatimga to'g'ri kelmaydi qochish meni sabrimga to'g'ri kelmaydi qahramonlarga qancha hujumchi qahramonlarga qadam qo'yishimga to'g'ri kelmaydi ya'ni qo'rqmas dovyurak qancha qahramonlarga hujum qiladigan odam bo'lganlarda endi ana shunaqa hislatim meni qayda qoldi deb o'zlarini o'zlari gijgijlaganlar jangga ya'ni va qancha yoqimsiz narsalarga ham muolimni berishim ya'ni odam haligi saxovat pesha bo'lganda pulini yomon ko'rgan odamiga ham beradi shu xislatlarimga meni to'g'ri kelmaydi bu yerdan qochish demoqchilar va qimmat qimmat narxlarga maqtov olishimga ya'ni katta katta pullar sarflab sarflabyuborib o'ziga obro' orttiradida sharafli odam pulni ayamaydi obro' uchun ana shunaqa qilib bu hislatimga meni to'g'ri kelmaydi deganlar va har qachon qo'zg'alsa e, va bo'shashsa joyingda tur yo maqtalasan yo qutulasan deyilganligi ya'ni har qachon bir jangda bir odam bo'shashib qolsa agar yutsa o'sha yerda sobit turib maqtalinadi to'g'rimi agar o'lsa o'sha yerda qutiladi o'zlariga o'zlari xullas mana shu sherdi aytib tasalli berganlar joyingda tur o'lsang qutulasan yutsang maqtalasan joyingda tur deb o'zlariga o'zlari tasalli berganlar ana shu narsa meni qochishdan man qildi deganlar va va u kishini keyin shom askarlari o'rab olgan himoya qilib ya'ni moi hammani chaqirganlarda oldlariga kelinglar meni himoyamga deb atroflariga hamma askarlarni chaqirdilar u kishini o'rab olishdi askarlar shomliklar va qalblari juda qizidi va tun kelgani ham ularni jangdan to'xtatmadi va shu kuni bilan urushilgan qarang mana payshanba kuni tongda boshlandi juma kuni kechqurun kirdi hamki yana bomdodgacha to'xtamay urushilgan bir kecha kunduz yigirma to'rt soat to'xtamay urushilgan axir hozir mana man degan shug'ullangan baksyorlarga ham ringga chiqqanda bir besh daqiqa urushilgandan keyin bir o'rtada vaqt beradi bir nafasini rostlab olib bir nima qilib oladi suvpoa ichib oladi mana qarasangiz lekin bir kecha kunduz yigirma to'rt soat to'xtamay urishingan hattoki shunda aytilingan kamonlar tugab ketdi deyishgan o'q otishga o'qlar tugab ketdi ya'ni qilichlar sinib ketdi deyilgan odamlar keyin bir biriga tosh ota boshladi degan toshlar toshlar qolmay ketdi deyishgan odamlar bir biriga tuproq socha boshladi degan qarang shu darajada nafrat kirib qolganda bir biriga oxiri keyin bu ham kor qilmagandan mushtlashishga o'tdi degan haqiqiy bokisdagidek shu qo'l jangiga o'tib ketilindi degan qurollar ishlatishga h qurollar ham dosh bermay qurollar sinib ketgan qilichlar qayrilib ketgan kamollar tugab ketgan va qo'llarida kuch qolmay qolib hamma yotib qoldi deyishgan yigirma to'rt soat urshgandan yotib qoladida odam oxiri yotib olib tishlashishga o'tishdi degan bir biri bilan qarang unisi uni oyog'ini tortib tishlagan yotib olgan joyida bunisi o'zini qo'lidan tortib tishlagan ana tishlashishga o'tib ketildi hatto degan bu ollohni bir taqdiri bu bo'lgan bo'lishi kerak bo'lgan narsa chunki ummatni gunohlariga kaforat bu oyatda aytdik hadisdan aytdik alloh taolo oyatda aytdiayting olloh qodir ustilaringdan azob jo'natishga gunohinglar uchun ya'ni ostilaringdan azob jo'natishga degan gunohinglar uchun rasululloh shunda avzu bi vajhik deganlar keyin oyat davomida sizlarni guruh guruhlarga bo'lib tashlab bir birlaringni gunohini jazosini bir birlaring orqali tottirishligiga alloh qodir deganda shunisi yengilroq deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam osmondan bir tosh tushib balo kelgandan yerga y ana shu yengilroq deganlar sabab chunki ummat bir biri bilan urushib agar gunohlariga kafforat bo'lsa birinchidan tavba qilishga imkon bo'ladi osmondan boshimizga billah bir tosh tushsa tavba qilolmay qolamiz yerga yutkzi o olloh tavba qilolmay qolamiz ammo agar bir birimiz orqali olloh gunohimizga jazo bersa tavba qilishga imkon bo'ladi ana shuning uchun rasululloh shuni tanlaganlar ummatga ko'ryapsizmi bugun haligi odamlar qay darajada olloh sunanlarini rasulullohni sunnatlarini tushunmaydi ya'ni ey jonga tegding uning unday buning bunday degan odam rasululloh ana shuni ixtiyor qilganlar uning unday buning bunday bo'lib urush janjal bo'lishligini nega gunohimizga kaforat bo'lish uchun shu yengilroq degan olloh boshimizdan tosh tushirsinmidi bo'lmasam lut qomiga o'xshab yerga yutkizsinmidi qorunga o'xshab suvga cho'ktirsinmidi firavnga o'xshab nima qilib jazolashg kerk yo do'zaxga tiqsinmi qiyomatda rozimizmi shunga nima qilib jazolanishimiz kerak biz aytdikku mana darddavo kitobinishaid gunoh qildinizmi jazolanasiz olloh oyatda aytib qo'yibdi tamom gunoh qildizmi jazo keladi yo dunyoda yo oxiratda rasululloh shuning uchun ollohni mana shu uchta ixtiyoridan eng yengilini tanlaganlar aslida uchalasini ham rasululloh panoh so'raganlar hadisda aytdikku robbimdan uch narsa so'radim deganlar qahatchilik bilan halok qilmasligini berdi bir tabiiy ofatlar balolar bilan halok qilmasligini so'radim deganlar berdi guruh guruhga bo'lib tashlab bir birini jazosini bir biri orqali torttirmaslikni so'radim bermadi deganlar demak nima uchun bermadi olloh do'zaxga tiqmaslik uchun ertaga bir dunyoda jazolanish shart do'zaxga tiqmaslik uchun endi bittasini olishga majbur ekanmizmi uchtadan qaysini oldilar rasululloh ummat firqalansi firqalansin bir birini gunohiga bir birini orqali olloh jazosini bersin ana shu uchun hozir mana bu yerda olloh usmon roziyallohu anuga qilingan ishlari uchun ummatni jazolagan ana shunda bir birini tishlashib bir birini ana shunaqangi qilib tuproq sochib betiga fitna bo'lgan mana va endi hop bunda ariyni hech qanaqangi gunohlari yo'qku usmonni qotilligida deyishingiz mumkin moil <manyolazil> roziyalloh anhuni hech qanaqangi rollari yo'qku usmonni qotilligida to'g'ri lekin fitna kelganda olloh oyatda aytib qo'yibdiku ana shunaqa fitnadan qo'rqinglarki zolimga kelmaydi u hammaga keladi ajratib o'tirmaydi usmon roziallohu anhuni shu qotilligida ishtirok etganlar rostdan bo'lgan mana shu yer safida ana shularni deb shunday yoppasiga balo kelgan ummat bir birini go'shtini yegan haqiqiy ma'noda go'shtni yeyish degani ana shu bo'ladi ya'ni tishlashgan bir biri bilan shunchaki boshqa boshqamas tishlashgan haqiqiy yotib olib charchagandan urushib urushib bu narsa bo'lmaslik kerak edi deyilmaydi bu aytyapmiz birinchidan mana o'shalarni gunohlariga kafforat inshaalloh va ikkinchidan bu narsa qiyomatga qadar ummatga dars ibrat nima qilish kerak ana shunaqa paytda mana gunohlardan taqvo qilish kerak tavba qilish kerak fitnachilarga ishonmaslik kerak va asoslarda lozim tushish kerak shariy asoslarda nima qilish kerak urushganda qanaqa urish kerakligini hamma narsani ilm bilan qilish kerakligiga bir dars bu ummatga keyin agar olloh bir osmondan tosh tushirsa yerga yutkizsa hamma narsa nafaqat inson boshqa mavjudotlar tabiat zarar ko'radi to'g'rimi ammo ummat mana bunaqangi qilib bir biri bilan urushsa e, faqat odatda erkaklar zarar ko'radi ayollar bir biridan zarar ko'rmaydi bolalar zarar ko'rmaydi tabiat zarar ko'rmaydi faqat erkaklar zarar ko'radi yani ana shu uchun rasululloh shuni ixtiyor qilganlar ummat bir biri bilan ixtilof qilib bir birini gunohini bir biri orqali totishligini bizni odamlarga qo'yib bersangiz hozir uchalasi ham bo'lmasin deydi rasululloh ham uchalasi ham bo'lmasin deganlar lekin olloh unamaydi u narsaga rasuliga unamagan sizga ham unamaydi menga ham unamaydi yani hech kimga undamaydi ana bu tun islom tarixidagi eng zulmatli tun sanaladi ana shu sanaladifin jangini kechasi bu ya'ni va mana shu jangda yetmish ming kishi o'lib ketgan ikki tomondan hammasi bo'lib aksari morozlaanu tomoni moroz yarim askari qirilib ketgan shom askarlaridan ali rozilloanhuniidan kamroq bo'lgan qatl bo'lganlar kuch az anhu tomonda bo'lganda ana shu o'zi bildiradiki haqiqatdan ham moor bu yerda aliroza anuga bayat berishlari kerak edi chunki kuch u kush tomonda edi mana shu yerda o'zi jangdan ham bilindi moo askarlari zaiflik qilgan haqiqatdan demak xalifalik airoanhu tomonda edi islom tarixidagi eng zulmatli kechalardan mana bu tun deyapt tong otganda hammani yuzida malol zerikish ko'rinardi xosatan shom ahlining yuzida ya'ni moz askarlarida moorozilou va amr ibn oz buni ko'rdilar ya'ni askarlar tamom bo'ldi kuch qolmadi bir kecha kunduz to'xtamay urushilgandan keyin umuman kuch qolmadi hozir endi agar turaversalar shu yerda shu tarzda davom etaversalar oqibat yomon bo'ladi ularni haligi oxirigacha urishaversa oxirigacha qirib yuborilishligi ham mumkin edi chunki urushdan to'xtamas shunday qilinadida bog'lik qilsa va bu haligi qilich kelib morozaniu bo'yniga tiralishi ham mumkin edi amirioz u yerda bordi moroan yonida kishini bo'yniga qilich tiralishi mumkin edi shung uchun buni ko'rib turib keyin bular haligi ish orqaga qarab ketayotganligini amir ino aytganlarki ularni ollohni kitobiga chaqiraylik deyishgan o'rtamizda hakam qilaylik ular bilan o'rtamizda ana shu narsani endi mana bir ishda biz doimo aytamiz buni hozir sahobalarga endi taqdirni o'zgartirib bo'lmaydi aql o'rgatish uchun aytmaymiz o'zimizda hozirgi zamonda aytamiz bir narsani baribir qilinadi shuni shu janjal şu to'polon qilmasdan avvaldan qilib qo'yaversa nima qiladi ya'ni misol uchun doimo bir misol aytamanu men yo'lda ketayotgandiz tasavvur qiling bir odam yo'lizga chiqdida siz bilan bir nima qildi tekichoq'lik qildi sizga bir moshinada ketayotgavi bir odam sizni yo'lingizni to'sdi moshina bilan sizni haqqingizni oli oli siz birinchi burilishingiz kerak edi u birinchi burilyapti masalan shunda hozir tushsangizda endi shu bilan urushsangiz nima bo'ladi urishasiz urishasizda bekorga baribir bir yigirma o'ttiz daqiqa vaqtingizni olasizda a keyin baribir kelishib ketasiz yana to'g'rimi a shuncha yigirma daqiqa vaqtingizni olmay o'sha yerda besh soniya kutib o'tiring edi o'sha odam o'tib ketsin edi besh soniya shunday siz orqasidan o'tib ketasiz o'shani hech kayfiyat buzilmasdan asab buzmasdan vaqtinizni ham olmasdan urush janjalsiz hozir tushib urushganingiz bilan baribir shu ketasiz baribir vaqtingiz ketadi va baribir o'sha yerda kutasiz ya'ni undan ko'ra shu urush janjal qilmay kuting o'tib ketsin shu odam mana shu narsani hozir odam hayotida hamma sohada qo'llash kerakda bir narsani qilmayman deysizda aylanib o'rgilib kelib baribir qilasiz a shu uchun birdaniga avvaldan qilib qo'yavering shuni hozir mana bu yerda ham aytmoqchimanki mana qarang do'tor kelgandan keyin hozirgi zamon tilida aytsangiz amir mnos roziallohu anhu hozir oxiri yomon bo'ladi bizni ziyonimizga tugaydi jang kelin allohni kitobiga chaqiramiz to degan axir shu paytgacha nima qilayotgandilar u ollohni kitobiga chaqirmay buni biz tana tarzida aytmayapmiz lekin ibrat deyapman mana qarang shuni ertaroq qilinsa bo'lmasmidi shu narsani ollohni kitobiga chaqirilishlikni va ollohni kitobiga chaqirilinsa ollohni kitobidi aytib qo'yibdiku nima qilinishi kerakligi bittasi bittasiga bog'iylik qilsa bog'lik qilganiga urushinglar ollohni amriga qaytguncha degan ular hozir demak amr noz bayatiga kirishlari kerak edi ollohni kitobiga qaralinsa shuning uchun ham bu yerda ibn kasir ka aytganlar nhy kitobida meni gapim emas bu amr ibn As tomonidan jang xilasidan bo'lgan deishgan buni ya'ni jang o'zlarining ziyoniga yakunlanmasligi uchun bu narsani ular Allohning kitobiga kelinglar Allohning kitobiga kelinglar deb ya'ni shu yerda jangni to'xtatishlik uchun shunday qilganlar bu ishlari endi amr ibn As katta sahobiy u kishiga tana qilinmaydi Ijtihod deyiladi ya'ni musulmonlar shu yerda qirilib ketmasin deb qilganlar lekin shu narsaga kech qaror qabul qilingan ollohni kitobiga chaqirish bo'lsa avvaldan aliro anhu chaqiriyotlar allohni kitobiga ya n endi mayli nima bo'lganda ham ha ko'ra kech yaxshi deydiku o'zimizda yaxshi bo'lgan shunday qilganliklari ham bo'lmasam rostdan ham qirilib ketishi mumkin edi o'sha shomliklar ana shu paytda aa tomondagilar qirib yuborardi ularni kuchi ularda edi ya'ni xullas mana amir nas aytyaptilar o'rtamizda ollohning kitobi hakam bo'lsin deganlar ham bu fikrni qabul qilganlar to'g'ri deganlar ollohni kitobiga chaqiraylik dedilar hamma nayzalariga muzhaflarni ko'tarishdi ya'ni ollohni kitobiga chaqiryapmiz degan ishora bo'lganda bu muzhaf ko'tarish qur'onlarni ko'tardi hamma va bir nido qiluvchiga buyurdilar nido qiluvchi ya'ni jarchi qichqirib aytardi mana olloh azuvajallaning kitobi biz bilan sizlarni o'rtalaringda to'xtaylik jangni to'xtataylik deyishdi kim endi shom chegaralariga shomliklardan boshqa turadi kim endi iroq chegaralariga iroqliklardan boshqa turadi ya'ni bu degani agar hozir shomliklarni qirib yuborsak rumga qarshi chegaralarda kim turadi rum bosib keladiku axir deyaptilar agar hozir iroqliklarni qirib yuborsak va iroqni chegaralarida forsga boshqa imperiyalarga qarshi kim turadi ular iroqliklar qirilib ketsa kofirlar bosib keladiku demoqchilarda va rostdan yuqorida aytganimizdek iroqilni bolasi tamaa qilib qoldiyu morozada yurganliklari uchun shomni qaytarib olishga hozirgi turkiya hududlarini qaytarib olishga kipr orollarini misrni qaytarib olishga tamaa qilib qolganda iroqilni o'g'li hozir mana shuni aytyaptilar endi qirib yuborsak bir birimizni kim qoladi chunki rostdan yetmish ming odam o'lib ketdi tasavvur qilyapsizmi yetmish ming hazil adab emas adab emas bu katta imperiya degan bitta askar bo'linma yetmish ming odam o'lib ketdi agar davom etaversa hammasi o'lib ketishi ham mumkin qirilib ketadi shunday musulmon askarlarini bori shu yerda hozir kim qaraydi keyin ki? ana shug uchun ham garchi bu makrdek ko'ringan bo'lsa ham jang hiylasidek ko'ringan bo'lsa ham amirnosd ishlari lekin rostdan to'g'ri ish bo'lgan faqat aytyapmizki ertaroq qilinishi kerak bo'lgan ish bo'lgan bu endi mayli hechdan ko'ra kech yaxshi deydi ya'ni shunda ali roziyallohu anhuni ashoblari muzxaflarni ko'rgach ya'ni sulga chaqirishayotganligini şey va muzxaflarni ko'rgandan keyin va ali roziyallohu anhu bu orada o'zi g'alabaga yaqinlashib qolganda bo'lyapti bu narsa ana shu yerda endi haqiqiy imtihon boshlangan ali roziyallohu anhuga mana qarang bu insonni alamini keltiradimi ya'ni bitta odam bilan urushsangiz urshsangiz urushsangizda haligi yengilayotgan paytida birdaniga siz bilan kelishuvga taklif qilib qolsa sizni bu asli odamga alam qiladi bu narsa men nima qildim shu paytgacha kelishuvga taklif qilmay deysizda endi haligi yutqizayotganda kelishuvga moyil bo'ldinglar lekin olloh ana shunga buyurgan haligi oyatni o'qing yana qarang qarangsha hujrat surasidagi oyatnibog'iysiga urishinglar dedi qachongacha qirib yuborginchami yo'q tafia ila ollohni amriga qaytguncha dedi qaytsachi fainfaat agar qaytsa urushaveringlarmi yo'q to'xtash kerak agarchi biz ularni tormor qilib bo'lib turgan joyimizda qaytsa ham dedi ana shunda bo'ldi shunday jangni to'xtatinglarda o'rtani isloh qilinglar degan shuning uchun hozir ali roziu anhuga juda katta bitta manqoba ya'ni fazilat deyiladi mana shu narsa urishib tormor mor <laughs> qilib tashlayotgan joylarida to'xta olish bu haligi bu uchun tabir joy bo'lsa mexanizm desak bir insonni shestirnalar ichida teskarisiga aylanish kerak deganida masalan tasavvur qiling moshina soatiga ikki yuz kilometr tezlikda oldinga qarab e ketayotgandi shu zahoti orqaga urib uribyuborsangiz nima bo'ladi bu... portlab sinib ketishligi mumkin ichidan bir nimalari lekin aiau ana shunday qila olganlar shunday o'ldiriby qirib uorishga yaqin qolgan joylarida to'xtanglar deb shunday ollohni kitobini ko'rsatgan joyda shunday birdaniga orqaga qaytganlar o'zi bo'lmaydi bu narsa hozir bir odam masalan xotini bilan urushib qolsa o'zini to'xtatolmay qoladi so'kaveradi uraveradi kerak bo'lsa yoki bir bolasi bilan masalan yoki bir do'sti birodari bilan oam qo'lida quroli yo'q boshqa yo'q endi qo'lida qirol bo'lsa ana shunda shunday o'zini odam orqaga qaytarib qolishi juda qiyin narsa bu mana b aytyapmizki ali zanga katta bir fazilat yo'q sizlar hiyla qilyapsizlar bahona qilyapsizlar deb oxirigacha qirib orversalar bo'lardi ha do'ppitor kelgandan kelishuvga chaqirib qolding seni tavbang sahih emas desalar bo'lardi lekin unday demaganlar ertaroq qilish kerak edi shuncha odam nima bo'ladi endi demaganlar hozir mana ana shu ihkal kallalarda ana shunaqa fikrlar bor endi nima bo'ladi shuncha odam endima endi endi tavba qilgani bilan nima bo'laydi endi ana shunaqangi gapni gapiraveradi gapiraveradi endi bu narsani li ashoblari ko'rgandan keyin o'zi g'alabaga yaqinlashib qolgan joylarida ular shunda ixtiloflashganlar ya'ni alii jamoati ikkiga bo'linib ketdi endi man qarang ikkiga bo'linib ketdi bir firqa alloh azoa jallaning kitobiga javob qilishimiz kerak derdi bo'ldi to'xtataylik rostdan endi qur'onni ko'rsatgandan keyin ham o'ldiravermaysizku to'g'ri aytardida bular ularni boshlig'i ashasiei alkindiy ana shu aytardiki to'xtaylik bo'ldi axir qur'onga chaqiryapti bizni deyishardi safidan bular ham ammo bir firqasi bo'lsa unaemas endi ma derdi mana haligi kallalar mana shunaqalar mana shular havorijlar bo'ladi shuncha eshitib qilib qo'ygandan keyin axir ko'rinib turibdiku borarga joy qolmagandan keyin endi ollohni kitobiga chaqirib qoldi bu deyishgan ya'ni o'zlariga kuch yig'ib hozirgacha rostdan bu siyosatni kofirlar qo'llaydida masalan rusiyani qarang shomda o'n martalar hujum qilib ko'radida haligi musulmonlarni idlibga boshqa qo'rg'oniga hujum qilib ko'ryaptida boraga joy qolmay qolgandan keyin kuchi yetmagandan keyin kelishuvga o'tib oladi kelishuvga o'tib oladi yai kelishuv vaqtida kuch yig'ib oladi yig'ib oladi yig'ib oladida yana keyin hujumni boshlaydi yana kuchi yetmasa o'zini yengilganini berkitish uchun kelishuvga moyil bo'ladi to'xtataylik otishmani deydi otish kesim qilaylik deb oladi qadimdan kelayotgan urushdagi bir makkorlik bu urushadi urushadi urushadida haligi yutilayotganligini sezsa o'zicha birdaniga kelishuv taklif qilib qoladi hozir bular aytganki bir guruh safidagilar ana shunaqa qilyapti bular degan ya'ni kuchi yetmagandan keyin endi kelishuv taklif qilyapti degan rostdan ham shunday bo'ldi aslida lekin nima bo'lganda ham bizga buyurilgan narsa niyatga aralashmaslik oyatda aytdikku qaytdimi to'xtat degan jamoatga qaytaman dedimi ollohni kitobiga qaytaman dedimi bo'ldi to'xta degan ana shunda sizga imtihon bo'ladi bu narsa odam niyatiga aralashishga haqqisi yo'q seni do'ping tor kelgandan tavba qilyapsan bo'lmasam tavba qilmasding endi kech bu musulmon odamni gapi emas bu havorijlarni gapi bu subhanalloh bugungi kunda havorijlikda ayblayotgan odamlarda mana shu sifat bor havorijlarni sifati tavba qilsangiz ham qabul qilmaydi yo'q deydi buni tavbasi endi kech endi deydi xuddiki quyosh mag'ribdan chiqqandek alhamdulillah quyosh sizlarni qo'lilaringda emas deysizda de. bularga qolsangiz shu sizni tavbangiz qabul bo'lmasligi uchun quyosh o'zini qo'lida bo'lsa quyoshni mag'ribdan ham chiqarib yuborad ya'ni tavbangizni sizni qabul qilmaslik uchun shu yani, havoris tabiat odamlarda yani, ana shunaqa sifat bo'ladi hozir mana bir guruh ana shunaqangi qabul qilmaganlar havorijlarni ilk yani, bobolari bo'lgan mana shular ular sulhga ko'nmagan ishni bir yog'li qilmaguncha biz jangni to'xtatmaymiz deyishgan chunki ular o'ylashganki mushaf ko'tarish bu yerda hiyla degan hop nima bo'lgan taqdirda ham sen buyurilgansan to'xtanglar dedimi to'xtashga buyurilngana ularning boshlig'i ashtar bo'lgan horijlar ha. boshlig'i haligi morozlah anuni oldigacha yetib qolundi bu o'zi kuyib ketganda bu axir men shuncha joyga keldim endi mobiyani o'ldirmoqchi bo'lib turgan joyimda sulh deydimi bular deganda yo'q endi sulh yo'q deb urushamiz deb turib olgan va aslida amirul mo'minin ali roziyallohu anhuni ham fikrlari shunday bo'lgan bu, bu hiyla deb o'ylaganlar urushish kerak deb o'ylaganlar lekin mana qarang fikr kelish ayb emas u kishi o'sha dalillar narigi tomonda bo'lganligi uchun narigi o'zlarini fikrlariga muxoliflarni fikriga ergashganlar u kishini fazilatini ko'ryapsizmi alo'zlariga qo'ysa ham urishgilari kelgan endimi deganlarda de. lekin baribir mana ular to'g'ri aytyapti narigi tomon ya'ni to'xtatish kerak allohni kitobini ham rostdan to'xtatishga buyurlganku mana yuqoridagi hujrat surasini oyatida ana shunga ergashganlar o'z fikrlariga qarshi bo'lsa ham shunday jangni to'xtatganlar ko'pchilik o'sha tamom bo'lgan ya'ni urushmaylik bo'ldi axir qur'onni ko'tardi ular degan firqa tomom bo'lgan shu joyda jangni to'xtatganlarda ali rozilhu anhu moi roziylahu anhuga ashasni jo'natdilar yuqoridagi o'sha jang qilmaylik deganlarni boshlig'i ediyu ashas va moir roziyalahu anhuda s'rattirdilar nimani istayapti kishi to'xtaylik deganda nimani nazarda tutyaptila ashas bordi morozllohu anhu oldiga nega qur'on ko'tardinglar dedi murozlloh anhu aytdilarki biz ham sizlar ham shu olloh buyrug'iga kitobiga qaytaylik deb ko'tardik deyishdi qanday qilib desa sizlar o'zinglar rozi bo'lgan bitta hakam jo'natinglar va biz o'zimiz rozi bo'lgan bitta hakam chiqaramiz degan haligi er xotin o'rtasidagi janjaldagidekda degn olloh er xotin mana shunaqa urishaversa urishaversa bir birini o'ldirib so'yib qo'yadigan darajada bu bilan ish bitmaydi deyiladida to'xtanglar bo'ldi er tomonidan bitta hakam ayol tomonidan bitta hakam olib kelinibdi, o'shalar hal qiladi ishni Sizlar ikkalalaring bir ishni uddasidan chiqmayapsizlar deyiladi yashab yasha olmayapsizlar, ajrashib ajrasha olmayapsizlar deb ikkita kattalar hal qiladi ana shunga o'xshab muu taklif qilyaptilar sizlar o'zingizlardan bitta hakam chiqaringlar biz o'zimizdan bitta hakam chiqaraylik o'shalar hal qilsin deganlar meni gapim ham bo'lmaydi o'shanda aliy gapi ham bo'lmaydi deganlarda hakamlar nima desa shu bo'ladi deganlar vaah biz ulardan ikkita hakamdan ahd olamiz ollohni kitobiga ko'ra amal qilishlikka ya'ni hech qaysi havo nafsiga ergashmaydi tassuflik qilmaydi o'zinikiga tortmaydi hamma ollohni kitobiga qarab ikkita hakam amal qiladi ollohni kitobidan nariga o'tishmaydi degan so'ngra shu ikkita hakam nimaga ittifoq qilishsa shunga rozimiz deyishgan aliga ham borib ayt deganlarda shunga rozimi ya'ni bu ikkita hakam hozir shunday qilib yuborishi mumkinki kerak bo'lsa morozila masalan voliylikdan olib tashlashlari mumkin ikkita hakam kelishsa agar yoki kerak bo'lsa ali roziyallohu anhuni xalifalikdan olib tashlashlari mumkin agar ikkita hakam shunga kelishsa rozi bo'lish kerak mana shu narsaga hakam jo'natish degani shu oqibatga rozi bo'lasiz degani misol uchun aytaman bugungi kunda mana qarasangiz sportda futbolda boshqada o'rtada hakam turadi o'sha hakam shunday bir qizil kartani ko'rsatsa rozi bo'lib chiqib ketishga majburmi qaysi jamoatdan bo'lsa ham hakamni shunga chidagan odam qo'yadi ana shunga rozi bo'lib qo'yganlar hakamni morozalai bo'ldi mana hakam nima desa shu deganlar men chiqib ketishim kerak bo'lsa men chiqib ketaman deganlar ali chiqib ketishi kerak bo'lsa ali chiqib ketadi shunga rozi bo'lsin mana hakam jo'natish deyiladi mana shu narsa shunday qilib ashas bu xabarni ali roziyallohu anhuga olib keldi shunda odamlar aytishganki rozimiz deyishgan va qabul qildik degan ikki tomon ham ya'ni ali roziyallohu anhu tomon ham m faqat endi gap hakamlar kimligini tanlashda qoldi amr ibn nos roziyallohu anhuni e, shomliklar tanlashgan mo rozizyalohu anhui o'ng ibn amrnos shomliklar e, amir inosni tanladi katta sahobiy amri nooz rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini ko'p amir qilardilar mana amr noosdi va iroqliklar abu muso ashariyni tanlashdi roziyallohu anhu olim sahobalardan abu mus ashariy faqih sahobalardan rasululloh sallallohu alayhi vsallam kishini qozi qilib yamanga jo'natardilar moz roziyallohu anhu bilan ya'ni ali roziyallohu anhu taraf xullas abu musoni tanlashdi ya'ni aslida abu muso ashariy bu fitnaga aralashmay chetda o'tirgan bo'lganlar umuman aralashmasdan ya'ni ali roziyllohu anhuni tarafdori ham bo'lmaganlar tarafdori ham bo'lmagan umuman fitnaga aralashmay o'tirgan odamlardan bo'lganlar abu muso muashari lekin endi ilmli sahobiy deb shu kishini tanlashdi amir hozir bo'ldilar aqd yozishga kelishuvga ya'ni ikki firqani o'rtasida aqdni yozamiz deb hozir bo'ldilar yozdilar bismillahir rohmanir rohim abumu lashariy bilan amir ekanlari yozyaptilarda ya'ni amirul mo'i mana bu amirul mo'minin alining qilgan hukmi deb yozayotgandilar ami musoasari shunda amirnos aytganki ali bizga amirul mo'minin emas degan subhanalloh taqdirlarni o'xshashligini qarang xuddi shu narsani hudoybiy sulhida rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan kofirlar o'rtasida bo'lganda eng qiziq joyi o'sha yerda rasululloh o'zlarini kotiblari qilgan odam ali bo'lganlar ya'ni hudaybiya sulhini o'tdikku qissalar darsligida suhayl keladi kofirlar tomonidan rasululloh bilan sulh tuzgani rasululloh aliga aytadilar sulhni yoz deydilar muhammad rasululloh desalar suhayl aytadiki sen rasululloh bo'lganingda biz senga urushib yurarmidik biz bu gapingni olmaymiz deydi nima qilayd desalar rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhammad ibn abdullah deb yoz deydilar suhayl shunday deydi shunda rasululloh allloh alayhi vsllam aliga aytadilar o'chir rasulullohn deydilar ali qanday qilib o'chiraman deydilar o'chirmayman rasulullohni deganda rasululloh qani qayerda o'sha rasululloh degan joyn ko'rsatib ko'rsatganda shunday o'zlari o'chiradilarda de. yoz ustiga muhammad ibn abdullah deb deydilar rozi bo'ladilar kofirlardan s shartiga maydalashmaydilar ya'ni hattoki rohman rohim deb yozganda rohman rohimni bilmaymiz biz bismikollohim deb yoz deydi suhay rasululloh o'chir deydilar ali roziyallohu anhuga rohmani rohimni o'chir de bismiollohim deb yoz deydilar endi o'sha narsa bekorga bo'lmagan ekanda ali roziyallohu anhuga mana shu fitnalarda u kishiga hujjat bo'lish uchun narigi tomonga qarshi bu narsa u ali roziyallohu anhuga hujjat bo'lish uchun o'zlarini jilovlashlari uchun o'sha yerda ali ishtirok etgan bo'lgan ekanlarda xuddi shu taqdir endi o'zlarida takrorlanyapti ali roziyallohu roziyan amri nos aytyaptilarki amiru mo'miniyligini tan olmaganmiz biz alini deyapti shunda ali roziyallohu anhu buyurganlar deyilganda mana ali roziyallohu anhu o'z qo'llari bilan shunday o'chirib amirul mo'min degan joyini xuddi rasululloh qilgan ishni qilganlar juda katta fazilat bu ali airoziylohu anhuga mana shunday o'chirganlarda amirul mo'min degan joyini haza ma ali ali ibn abu tolib deb yozganlar men kimman deganlarda de, rasululloh rasululloh degan joyini o'chirib muhammad ibn abdullah deb yozganlarida de, maydalashmay endi shu sulh bo'lsin deb musulmonlarga foyda bo'lsin deb men kimman amirul mo'min degan joyini o'chirmayman deganlarda shunday o'chiramanda alib abu tolib deb yozib qo'yaman deb shunday o'chirib alib ab tolib yozib qo'yganlar mana islohotchi ana shunaqa bo'ladi o'ziga obro' istab o'ziga bir mansab istab yoki o'ziga nom istab musulmonlarni joamay qilmaydi voz kechib kechi nomlardan hozir mana aytyapmizu halifalik degan nomni istab shuni deb odamlar taassub qiladi shuni deb valo qiladi shuni baro qiladi shuni deb nom nima u halifalik deb nomlandi nima islomiy imorat deb nomlandi nima respublika deb nomlandi nima nomda nima gap nima muammo bor nomda la mushahadi fil istiloh istilohda muammo yo'q bu taassifdan boshqa narsa emas bunaqa odamlarda va ibn abu sufyon qozo ala ahli kufa qoziy ali deyapti ekan yani xullas <laughs> ali va ibn abu moviyau o'rtasidagi nima deyaptilarda de? sulh bu deyaptilar ali qozo ali ala ahli kufa ali roziyallohu anhu ahli kufa va o'zlari bilan bo'lgan boshqa kishilarga hukm qilyaptilar moviya roziyalohu anhu bo'lsa shom ahli va u kishi ham o'zlari bilan bo'lgan kishilarga hukm qilyaptilar hammamiz ollohning hukmiga tushishga rozimiz uning kitobiga tushishga rozimiz deb tilxat yozilyaptida de? ikki tomondan ham xullas va bizni o'rtamizda boshqa narsa jamlanmaydi ya'ni ollohni kitobidan boshqa narsa bizni jamlamaydi ollohning kitobi bizning o'rtamizda deganlar fotihadan tortib xotimasigacha shu kitobda nima gap bo'lsa shunga amal qilishga rozimiz ikkalamiz ham deb tilxat yozdilar shu kitob tiriltirgan narsani tiriltiramiz shu kitob o'ldirgan narsani o'ldiramiz ya'ni jaholat bidat xurofotlarda shu ikkita hakam nimaga rozi deb topishsa ollohni kitobidagi narsalarga shunga rozimiz bularki abu ashari abdulloh ibn ashariy ya'ni va ikkinchisi narigi tomondan amir iblosr shunga ikkita hakam nimani amal qilib topishsa shunga amal qilamiz ollohning kitobida nimani topishmasa uni biz ham yo'q deymiz adila ya'ni ollohning kitobida topilmasa odil sunnatga qaytamiz demoqchilar ya'ni o'zi dalil olish tartibi shunaqaku qur'ondan qur'onda topilmasa sunnatdan va hokazo qur'ondan agar dalil topisha olmasa jomiy sunnat odil sunnatga qaytamiz sunnat ham insonlarni firqaga solmaydi insonlarni birlashtiradi deganlar va shunda ikkita hakam abu muso bilan amir roziyallohu anhular ali va moviralardan va ularning askarlarining hammasidan ham xuddi shunday ahd misoh oldilar rozimisizlar agar shu ikkita hakam nimaga kelishsa hamma rozimiz dedi va ikkala hakam ham o'z nafsiga omondami va ahli oilasiga ham omondami dedilar va ummat ularga yordamchi bo'ladimi qilgan hukmida de dedilar ya'ni hozir ikkita hakam bir tomonga yoqimsiz hukm chiqarsa keyin o'sha qarshi e, hukm chiqarilgan tomon yoki ularni muritlari hakamlarga bir zulm qilib qo'yishi mumkinku sizlar adolatsizlik qildinglar deb shuning uchun tilxat o hammadan hakamlar bizga jonimiz ahlimizga omonlikmi agar qaysilaringga yoqmaydigan hukm chiqarsak ham hamma rozi bo'ldi ha sizlarga hech kim hech narsa demaydi omonlik sizlarga yani kimga qarshi hukm chiqarsanglar ham deb hakamlarga to'laqonlik vakolat berilyaptida xullas qo'rqmay hukm qilishga ya'ni va ummat yordamchi bo'ladi hakamlarga agar kim zulm qilsa shu ahdni olindi va endi abdulloh qos ya'ni abu mus ashariy bilan amr ibn iosig zimmasida esa ollohning ahdi misoqi bular bu ummat o'rtasida hukm qiladigan narsalarida ollohni hukmi bilan hukm qiladilar uni jangga tiqmaydilar ummatni va firqaga tiqmaydilar ya'ni o'zlari ustlariga ollohni guvoh qiladi hakamlar ham ollohni kitobi bilan hukm qilishlikka ond ichishadi ummatni jangga tiqmaymiz ixtilofga tiqmaymiz firqaga tiqmaymiz yani deb to ana shu ikkita ummat ikkalalari ya'ni amr os bilan bu yoqda bir narsani hukm qilguncha shu tartibda ular nafslariga jonlariga omonda bo'lishlikka ahd oldilar va endi o'sha hukmni qilishlikda esa ramazon oyigacha kechiktirdilar hozir shunchaki tilxat olib olindida hamma tomondan endi o'ylash kerakku hakamlar qanday hukm qilamiz nima qilamiz bu hashakallar qilib olib hozirgi kunda mana ba'zi odamlarga o'xshab onlayn efirda hal qilib qilibmaydi bunaqa masalalar o'ylash kerak dalillarni izlash kerak qur'on sunnatdan qani kimni ishi qilayotganligi ishi haq izlanish kerak shuning uchun ham qarang siffin jangi safar oyida bo'lsa safar oyida ramazongacha kechiktirilinyapti yetti oy ikkita hakam bir qaror qabul qilish uchun yetti oy muhlat berilyapti ularga tasavvur qilyapsizmi yetti oy nimaga buncha uzoq vaqt berilingan sabab o'ylash kerak ular qur'on sunnatdan izlash kerak kim haqligini o'zini ustida ishlash kerak hozirgi aytganimizdek onlayn efirga chiqib olib shunday hal qilvradigan masala emas bu kim haq kim nohaqligi o'zini ilmli ko'rsatib ya'ni o'ylash kerak odam uzoq muhlat berilgan hakamlarga shuning uchun ham agar xohlashsa yana kechiktirish haqlari bo'lgan ramazondan keyingi ham ya'ni agar dalil olmasa kim haqligiga to'liq ulgurishmasa o'rganib chiqishga ikki tomonnida ya'ni ramazondan keyingacha ham mayli ha nima yo'qotilinyapti musulmonlar urushmay tursa bo'ldida demak ko'rib turibsizki bu abilano'rtasidagi to'polon yillar davom etgan mana bir kun gün, ikki kunlik ish emas bu va u ikkita hakam oxiri kelib hukm qiladigan joyi kufa ahli bilan shom ahlining o'rtasidagi bir adolatli yer bo'ladi ya'ni uni masalan hech kim o'ziga tortmaydi shomda qilamiz deb rz o'ziga tortmaydi iroqda qilamiz deb aroz o'ziga tortmaydi o'rtada qilinadi yani shom bilan nimani yani, iroqni o'rtasida bir joyda o'sha hakamga kelishamiz deyilgan va bu maktubga tilxatga bir jamoat askarlar ali anhu tomonidan ham movaranhu tomonidan ham guvoh bo'lishdi bu maktub yozilgan tarix ya'ni tilxat yozilgan tarix safar oyining oxirgi qolgan o'n uch kunining chorshanba kunida eydi yani, safar oyida bo'lyapti hijriy o'ttiz yettinchi yil keyin ramazon oyida ya'ni o'sha hijriy o'ttiz yettinchi yilning ramazonida yetti oy keyin o'sha qozilar ikkita hakam kelib bir yoglik qiladi ikkita xalifani ya'ni ikkita xalifa emas ya'ni ali bilan va ikkita hakam davmatil jandalda yoki azruh degan joyda ramazonda yo'liqishga kelishishdi mana shom bilan iroqni o'rtasida bu davmatil jandal yoki azruh yerlari joylarni nomi bu keyin odamlar mana shu mash'um yerdan ketishdi işte, tarqalishdi işte, alhamdulillah mana shu şu, haligi shum yerdan tarqalishdi işte, tarqalishdiin ya'ni bunda mana shu ikkita jamoat mo'minlardan to'dalangandi bir biri bilan urushihgandi bu o'sha rasulullohni bashoratlariga binoan yuqorida aytganimizdek lekin bu baloni insonga bir yengillatadigan narsa ikkita firqa ham ollohni yuzini istashgan amalidan hech kimsa ularni niyatiga tana qilishga haqqi yo'q dunyo uchun qilgan deyilmaydi ikkallari ham alloh uchun qilganlar nima qilsa ham mumkin bu narsa inson ikkala odam ham bir biri bilan urushib olloh uchun bo'ladimi desa ha siz kallangizni kengroq qiling haligi yong'oqdek miya bilan fikrlamang ikkita odam bir biriga qurol ko'tarib ham olloh uchun yurgan bo'lishi mumkin faqat bittasi rojih bittasi marjuh bo'ladi yani bittasini qilayotgan ishi rojih bittasini kelsa marjuh bo'ladi mana mana bu yerda hozir ikkalari ham olloh uchun yurgandilar faqat ali rozizlohu ahunii yurganliklari rojih edi esa ma marjuh edi va ha, hadisda rasululloh aytganlar mushtahid istihod qilsa to'g'ri topsa ikkita ajr xato qilsa bitta ajr deganlar anhu ali, ali to'g'ri topdilar istihod qilib xato qilganlar ahli sunnani e'tiqodi mana shu bunda sahobalar o'rtasidagi bu jangda ya'ni chunki hamma ollohning hukmini ijro qilishni istashardi deyapti mana dalil istashganligi ollohni kitobiga rozi bo'lyaptiku ikki tomon ham faqat istihod qilardilar va o'zlarini hammani fikri bor edi va amirul siffindan kufaga ketdilar shundan keyin kufani poytaxt qilgandilarku ya'ni va u kishining armiyasi esa lekin ikkiga bo'linib qolganedi a jamoati bir firqa tahkimga rozi edi ya'ni o'rtada hakam qilinayotganligiga chunki bu ixtilofga barham beradi deb o'ylashardi va musulmonlar kalimasini qayta jamlaydi deb o'ylashardi bir firqa esa bu tahkimga ya'ni o'rtada hakam qilinganligiga norozi edi qanday qilib ollohning dinida bir kishilarni hakam qilib bo'ladi der edi mana shu eng boshlang'ich xavorijlar bo'lgan bobolari xavorijlarni qanday qilib ollohning kitobida kishilarni hakam qilib bo'ladi degan bularda bir kalla qiziqda ollohni kitobi bir tirik jon zotmiki chiqib o'zi hakam bo'lib yuradi odamlarni ichida shuning uchun ham ma shu gapni ali roziyallohu anhu eshitganlarida hammasini to'dalaganlar shularni kelinglar meni oldimga deganlar hamma kelgan shunday qur'onni o'rtaga qo'yganlarida qur'onni ustidan silab silab ey qur'on gapir kim haq deganlar haligilar ya miri mo'minn bizni ustimizdan de kulyapsizmi biz de deyishgan <laughs> nima qilyapsiz nima qilganingiz bo'ldi bu degan aytayapsizlarki ollohni kitobi hakam bo'lsin deb degan mana gapirsin qur'on degan hammasi jim bo'lib qolgan rostdanda kalla yo'q qarang mana ollohni kitobida qanday qilib kishilarni hakm o'sha ollohning kitobida gapiradida o'sha odamlar havodan gapirmaydiku olib bir qalan qasan odamni hakam qilgan deydiki unda aytsang bo'lardi qanday qilib ollohni hikmida kim qaydagi ki odamni hakam qildi deb qur'on o'zi gapirmaydiku ki, kim haqligini shu qur'onni ichidagi gapdan kelib chiqib shu ikkita hakam hal qiladi kim haqligini lekin kalla ishlamaydi ana shunaqa ollohni kitobini kishilarga topshirdi ollohni hukmiga qaytish kerak faqat kishilarga emas ana shunaqa kallalar bor haligacha mana shu oril mana shu bo'ladi parosatsizlik aytyapmizku bittasi chiqyapti futbol o'ynayapti ekan ikkitasi bir biriga taklif chiqarib qo'ybdi futbol o'ynab kim senga futbol o'ynadidiysz birinchidan ha nima futbol chiqaribdi desa hakam qo'yibdi de, bittasi futboliga o'rtada unisi munsiga qarab kofir bo'lding debdi de. bo'lgan gap bu meni so'rashgan mendan shu xovorijlar mana shu narsalarni kofir bo'lding debdi de. nimaga kofir bo'laman desa hakam qilding degan de. xuddi mana shu ishda mana qarang nima bo'lishi kerak endi hakam qilmay odam o'rtada ko'rib turib ikki tomonni kim haq kim nohaqligini aytadigan tirik jon kerakku axir yo'q ollohni kitobi o'rtada hakam bo'lishi kerak degan qiziq endi nima deyshni bilmaysiz bularga mana az anhu shun uchun bularni shu kallasi ishlasin deb olib kelib quronni silab qur'onga gapirganlar ey quron gapir men haqmiman navviy haqmi deganlar hammasi keyin yetib borgan to'g'rida degan shu qur'onni ichidagi gapdan olib kimdir gapirish kerakda degan lekin baribir o'sha havoy nafsida havorijlik o'rnashib qolganlar bundan fitna chiqaravergan o'tamiz hali inshaalloh xullas ollohning kitobida kishilarni hakam qildi degan gap o'tmaydi qachon bu gap to'g'ri bo'ladi agar bitta ollohning siz hukm qiladigan odamga topshirilsa ana unda aytsangiz bo'ladi uni ollohning siz hukm qiladigan odam bugabdi, yani bu gapni agar gapirsa ya'ni o'rtada hakam qilamiz ana shunda aytsangiz bo'ladi odamlarga topshirding deb ollohni kitobi bilan qilaman deyaptimi hech qanaqangi ayb bo'lmaydi bu narsa bular shu musulmon birodarlaridan chetga chiqib ketdilar ollohning dinida til qildinglar deb chetga chiqib oldilar mana shu havorijlikni boshlanishi shunaqa bo'ladi ya'ni sizlar moviyaga yon berdinglar moviyaga yoqishni istayapsizlar ollohning kitobida tilyig'lamalik qilyapsizlar sizlar deb chiqib ketishgan ajralib yani safidan o'n ikki mingga yaqin odam bo'lgan bular deyilgan unda hali o'tamiz keyin mana ibn abbos roziyallohu anhu borib ularni qancha shubhalariga javob beradilar ularni shubhalarini artadilar <laughs> to'rt <laughs> mingtasi qaytadi uchdan bir <laughs> qismi qaytgan deyilgan tushunmay qolganda ular <laughs> ya'ni hashakalar <laughs> ergashib ketaverishgan shuning uchun mana birdaniga ularga arozai hukm qo'yib yomanlar qancha tushuntirish ishlari olib borganlar oxiri keyin o'tamiz hali bular zulm qilishga o'tgandan keyin keyingina ularga bir chora ko'rishni boshlaganlar ko'p tushuntirish ishlari olib borganlar ya'ni mana shunda haligi rasulullohni hadislari tasdig'ini topdi deyapmiz yana eslatyapmiz ummatimdan bir ummatim ikkiga bo'linib firqalanib turgan joyida ularning o'rtasidan bir moriqa chiqib keladi deganlar mana ana shunda chiqib keldi mana hovorijlar man, man, a i o'rtalarida mana ixtilof bo'lib turgan joyda o'rtadan chiqib kelyapti ular mana yangi o'simta bo'lib endi aytyaptiki ular a u kishini haligi o'sha sulhga moyil bo'lgan jamoatlarini ayblab ollohning dinida tilyog'lamalik qildinglar sizlar deyaptilar va bular aytardiki Ali roziyallohu anhu tarafdorlari bo'lganlar sizlar imomdan ajraldinglar deyapti ya'ni bog'liq qilyapsizlar endi sizlar o'zi moya bog'iylik qilgani yetmagandek roziyallohu anhu u kishini safdoshlari endi sizlar bog'liq qilyapsizlar deb bular bu tomondan ularni havorijlarni ayblashardi bir guruh Ali roziyallohu anhu. Jamoatdagilar, narigi xavorijlar bo'lsa bularni shunaqa deb ayblardi sizlar til tilyoglamalik qilyapsizlar deb hozir odamlarga mana shu niyatga aralashish mana qarang juda ham ko'p hozir uchratilyapti niyatga aralashish til tilyog'limalik qilding o'zingga obro' orttirishni de istayapsan degan narsalar odam hech qachon bir odamni niyatiga aralashishga haqqi yo'q o'zizni unaqa aqlli sanamang qalbga kirib chiqqani yo'q hech kim hech kim o'ziga odam orttirish uchun o'ziga muxlis yig'ish uchun bir nimalarni gapirmaydi dinda bor narsani e'tirof etib gapirilinadi misol uchun aytamanda biz qaysidir bir darsda o'zbek millatini ichiga birinchi bo'lib hadis ilmini olib kirgan o'zimizdagi mana shu shayx muhammad sodiq degan ekanmiz shuni bittasi chiqib nima deydi bir shovvoz chiqib aytyapti mana qarang endi yoqmasa ham o'sha odam eshitsa shu gapni nima deyapti de, bu gap deydi bu gaplarni de gapirib xalqni mehrini qozonishinglar mumkin lekin xaqni mehrini qozona olmaysizlar deyapti siz qayerdan oldingiz b mana shu gapga javob bering kirib chiqdingizmi miyamizga xalqni mehrini qozonish niyatimiz borligini mana shunday boshlanadi havorijlik odamni niyatiga aralashish bilan iddihon qilyapsizlar deb alia mana shunaqa tuhmat qilishgan ya'ni sizlar tilyog'lamalik qilyapsizlar moviya deb shu uchun rozi bo'ldinglar degan yani. niyatiga kirib chiqdingmi til yog'lamalik qilayotganini hozirgi odamlarga ham xuddi shunaqa deysizda xalqni rozi qilish maqsadimiz bo'lsa agar shuncha gapni gapirmay bitta saroy mulla bo'lib yurardik rozi bo'lardi xalq nimaga shuncha to'polon olmasam xalqni rozi qilish maqsad bo'lsa inson hammaga egasiga haqni tan olish degani hammaga haqqini u o'zini e'tirof etilinadi uni qancha boshqa sohada nuqson kamchiliklari bo'lsa ham bir odam qilgan ishi tan olinadi axir rasululloh aytdiku mana mutimni ishini tan olganlar kofirni o'g'li jubayrga qarab aytganlar otang tirik bo'lganda edi yetmishta kofirni shu otang uchun qo'yorardim deganlar shunday deysizmi rasulullohga ham bu ishingiz bilan xalqni rozi qilasiz qilasizu haqni norozi qilasiz deysizmi bunaqa kalla xavorijlikni boshlanishi mana shunaqa bo'ladi bu to'g'ri emas bunaqa uslub ya'ni odamni niyatiga aralashmang bilmaysizmi zohirini oling adolat qilib insof qilib gapirilyapti deng bo'ldi yoqmasa jim bo'ling boshqa narsa demang lekin De niyatga aralashdingizmi albatta buni javobi bor ertaga i̇şte so'ralinasiz ko'rdingmi nima <mahçı> demoqchiligini xabardormiding deb so'ralinadi sizdan nima deysiz 'shunda allohni oldida ha o'ziku ma'lumku degan gapiiz ketmaydi hujjat quyoshdek yorqin bir dalil kerak bir odam haqida bir narsa deyishligingiz uchun xullas mana shunday bo'lib havorijlik chiqdi mana birinchi chiqqan havorijlar mana shular keyinchalik mana ali aliu kufaga yetib borganlaridan keyin ular bilan muzokaralar olib borganlar ibn abbosni jo'natganlar ba'zilari qaytgan ba'zilari qaytmagan ular bilan keyin urushlar bo'ladi xavorijlar bilan bu mavzu yana bir sharhga muhtoj inshaalloh buni keyingi darsda mana shu xavorijlar masalalaridan davom ettiramiz allohu alam